90% ma'lumot ingliz tilida bor, 10% o'zbek tilida emas. Qolgan tillarda, ya'ni 100 ta, 200 ta, ya'ni bu yog'iga ingliz tili ko'payayotganlar soni 2 milliard bo'lsa, 20 yil 30 yilda bu 4 milliard bo'ladi. Praktika bu hamma narsa. Men hozir sizlar bilan ingliz tilida gaplashganimda, mana shu ham praktikaga o'tardi. Radio eshitsangiz, musiqa kirmaydi, ashula kirmaydi, lekin radio va podkast eshitsangiz, bu ham praktika. O'qisangiz, bu ham praktika. Yaxshi yangilik bu, to'g'rimi? O'zingizga kerakli darslarni oldingizmi? Asosiysi matematikadan oldim. Farq shunda bo'ladi, lekin xuddi shu praktikaga ketadi. Juda ham ko'p ma'lumot bo'ldi, o'zimizga kerakli bo'ladigan, chunki 3-4 oy qoldi o'qishga kirishimiz kerak. Hayajonlar haqida juda ham ko'p qiziq faktlar bo'ldi. O'zimizga kerakli narsalarni oldik. Men qabuldingiz uje, hayas 6 oboldingiz. 600 bor uje. 7 qilmoqchisiz. Qo'shimcha yana qancha shug'ullanasiz? Kimda qancha taxmin bor? 100, 200, 500 tilni 7 ga bilish degani bu o'sha radnoydagi bilish degani. Radnoydagi 1000 soatda bila olmaysiz. Qiynayotgan narsalarim bo'yicha o'zim javob oldim. Yana aziz aka, yana bir marta zo'r speaking'larga guvoh bo'ldim. Bir narsada qiynalib yurardim, o'sha aziz aka rahmat aytishdi menga. Speaking qanday rivojlantirishni o'rgatishgandi. Endi xudo xolosa shu yo'lda ketib, speaking'ni rivojlantirib olamiz. Aziz aka katta rahmat. Bugungi seminarimiz qanaqa bo'ldi, valaykumsalom. Zo'r bo'ldi. Beginner elementary uchun shu yetadi, gapirib olish uchun. Bizani maqsadimiz to'ppa-to'g'ri gapirish emas. Bizani maqsadimiz nima? Gapirib olish. Bajarish. Bir kun bajarish, bir hafta teoriyadan yaxshi. Hattoki bir oy, ba'zan bir yil. Bu hozir beginnerda ham qilasiz. O IELTS'ga borganda. Просто siz hozir oshxona, muzey, oddiy temalarni gaplashsangiz, IELTS uringa borganda global isib ketish, quruqchilik, misol uchun internet, texnologiya, mana shunaqa jiddiyroq temalarda gaplashasiz. Bo'ldi. Mana motivatsiya sizga. Grammatika emas agar, shu sizni tanishingiz, readingni rivojlantirmoqchi bo'lsa bu yaxshi. Dangasa bo'lgan kunlaringiz, anu zerikkan kunlaringiz, kasal bo'lib qolgan kunlaringiz, artdashingizda 600 kuningiz bor. Rus tilini bilasizmi? Kimdir 7 o'g'il, misol uchun. Kimdir borsa, qaytib kelsa zo'r o'zgarishlar qiladi. Asosiy odam o'qish uchun o'rganadi va bu yaxshi. Qanaqa yo'qotishim mumkin? Menda bilimim yo'q, lekin imtihonim bor. Qanaqa xavotirni yo'qotaman desa, boshqa perspektiva yo'q, nima qilish kerak? Majbur bo'lgandan keyin hammasini unuting. Uxlamang, ovqat yemang, o'rtoqlarni ham unuting, kechib o'ring hammasini. Lekin o'qishga kelganda bu ishni hech kim qila olmaydi. Kutishingiz kerak obязательно kimdir tarjima qilishini. Bu individual, juda ham individual narsa. Bu anu o'tirib siz bilan yarim soat konsultatsiya qilishimiz kerak. Keldim, to'xtadim, o'rgan bo'ldim degan narsa siz bilan menda bo'lmaydi. U ustozim aytgani tasdiqlangan. Mana xuddi shuni sizlarga yetkazib olaman. Ya'ni shu ustozimmi? Buni minglab o'quvchi chiqarganlar. Mana shu maslahat demak, hammaga yordam bergan ekan, sizlarga ham yordam beradi. Ingliz tilini samaraliroq, tezroq o'rganish, qiziqroq o'rganish uchun va imtihon kelyapti, yozda ko'pchilikda imtihon. O'shani qo'rquvini yengish, o'shanga tayyorlanish borasida seminar qilamiz. Savol tug'ilishi mumkin. O'zi siz kimsiz? Bu yerda turib olib o'rtaga hammaga qaratib, bizaga aql o'rgatgani, ingliz tilini o'rgatish bo'yicha, o'rganish bo'yicha yoki imtihonga tayyorlanish bo'yicha o'z nechta imtihondan o'tgansiz degan savol bo'lishi mumkin. Bor shunaqa savollar? Bor-u, bera olmayapsizlar prosta. O'shanga shu savollarga javob beraman. Xo'p, Azrahimov, ism familiyam. Merit o'quv markazi asoschilaridan biriman. O'zim o'qituvchilikdan boshlaganman, ishimmi? 2014-yildan boshlagan o'qituvchilikni. Ya'ni ungacha ham ingliz tilini o'rganganman 4 yil davomida. 2010-yil deydigan bo'lsak, 11 yil ingliz tilini o'rganish, o'rgatish, shu tilda o'qish, umuman materiallar yig'ish bo'yicha tajriba bor. Ya'ni 11 yil. Undan ham oldin desak bo'ladi. Lekin to'liq bo'lmagan, ya'ni intensivning 10 yil kirishganman. Bu 100 dan oshiq o'quvchilar chiqarganman. Ya'ni ko'pchiligi bitta-ikkitasi shu yerda o'tiribdi. Ko'pchiligi ketdi universitetlarga. Ba'zilari o'zimizda ishlashyapti. Ba'zilari o'sha maqsadlarga erishib, darsga ketishyapti. Ya'ni o'qitish tarafdan ham bilaman. O'zim o'quvchi ham bo'lganman. O'quv markaz bo'lgandan keyin o'qituvchilarni ishga olganda ularni kuzatib ham ingliz tili iminda qanaqa o'qitish kerak, qaysi usul samarali, biz yillar davomida 2000-3000 talaba o'quvchi o'qitgandan keyin qaysi o'quvchilar yaxshiroq natijaga erishyapti, qaysilari tashlab ketmayapti, qaysilari yaxshiroq, tezroq o'rganyapti, hammasini kuzatib statistikasi bor menda. Bugun sizlar bilan shuni bo'lishaman. Xo'p, endi ingliz tili birinchi savol beradigan bo'lsak, xo'p, o'zi o'rganish. Nima uchun ingliz tilini o'rganish kerak? Kimda qanaqa javob bor? Bitta-bitta eshitamiz. Nima uchun o'rganish kerak? Qo'llarni ko'tarsangiz mikrofon boradi. Qo'yamanglar. Bemalol.
Assalomu alaykum azizlarga. Vaalaykum assalom. Asosan ingliz tili o'ylashim bo'yicha shu yanada ko'proq kontent o'rganish uchun, chunki o'zbek tilida shu ma'lumot juda kamda. Tarjima qilinganlari ham o'zi holicha tarjima qilinmagan. Keyin rus tili bo'ladi. Rus tilida ham to'liqli 100%ligicha tarjima qilinmaganda, shuning uchun ingliz tili asosan mana shu ko'proq original informatsiya olish kerak deb. Ismingiz nima? Abdug'afur. Abdug'afur juda ham to'g'ri ma'lumot aytdilar. Bu bitta sabab. Yana kim nimaga o'rganyapti? Bering mikrofon. Bering, tepaga uzating. Assalomu alaykum. Men Farhod Mirosilovman. Shu yerda o'qiyman. Men o'ylashimcha ingliz tili bu va nafaqat ingliz tili, har bitta til bu bitta hayot deganidek. O'zbek tili bu bitta hayot. Rus tili bitta hayot va ingliz tili ham bu bitta hayot. Shu qanchalik ko'p til bilsak, biz hayotga kirishimiz osonroq bo'ladi deb men o'ylashim. Bitta hayot yashamaymiz, 2 ta, 3 ta, 4 ta hayot yashaymiz. Hayot kalta, ko'proq yashash kerak. To'ppa-to'g'ri. Keyingisi kimga? Bering. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men sizga aytaring sababini. Ha, sababini aytaring. Ha. Ingliz tilini o'rganishimizdan maqsad, chunki hozir davomida ingliz tili juda rivojlanyapti. Hamma ma'lumotlar ham inglizchada, masalan, Google'ga ma'lumotga qidirib yozsangiz, o'zbek tilida bir ikkita narsa chiqishi mumkin, lekin ingliz tilida yozsangiz, bir dunyo ma'lumot chiqadi. To'ppa-to'g'ri. Ingliz tilini o'rgangandan keyin bu kishi aytganlaridek, o'sha ingliz tilini o'rgangandan keyin odam ikkita hayotda emas, ikkita dunyo qarashi kengayadi-da. Bitta madaniyat o'rgangan bo'lsa, ikkita madaniyat o'rganadi ingliz tili bilan. Shu o'rgangan. To'ppa-to'g'ri. Yana kimda qanaqa variant? Kim nima uchun o'rganyapti? Bering pastki mikrofonni. Keling, sig'adi joy, odam bor. Keling. Xo'p. Mana aytishyapti, ingliz tilini misol uchun resurs, ya'ni adabiyotlar, kitoblar o'rganish uchun deyilyapti. Ingliz tilini faqat o'rganish uchun emas, misol uchun ilmiy ishlarni xalqaro jurnallarga maqola yozish uchun, bilim berish uchun ham o'rgansa bo'ladi. Albatta, albatta, to'ppa to'g'ri. Ya'ni kimda qanaqa variant bor? Kim nima uchun o'rganyapti? Bo'ldimi? Qolganlar ota-onasi aytgan uchun o'rganyapti. Kimdir yaxshi ko'rib qolgan o'quv markazidan o'shaning uchun kelyaptimi? Bir kun nomeringni olaman baba deb. Bering, kimda bor? Qani kimdir qo'lini ko'tardi. Bering. Yeting. Assalomu alaykum. Xo'p, ingliz tilini o'rganishdan birinchi sabab endi men o'zim shaxsiy faoliyatimdan kelib chiqib, birinchisi bu kasb jihatidan, ya'niki o'sha kasbni mutaxassis bo'lmoqchi bo'lsak, hozirgi IT sohasi juda rivojlanyapti shahrimizda, O'zbekistonda. Uni o'rganish uchun xohlaymiz yo'qmi, ingliz tilini yaxshi bilishimiz kerak. Chunki kuchli kadrlar hammasi chet tillarida faoliyat yuritishadi. O'zbekistonda kam. Bilganlari ham faqat nima qiladi, o'sha ingliz tilini bilgani sababidan ularda nima baza paydo bo'lyapti. Bu bitta sabab. Yana boshqa sabab, misol uchun o'zi ma'lumotlarning 94% statistika bo'yicha ingliz tiliga tarjima qilingan yoki ingliz tilida bor. Har qanday kitob yoki har qanday ilmiy ishlar ham bo'lsa, o'sha faoliyatga bog'liq bo'lgan ma'lumotlar ingliz tilida topish mumkin. Zo'r javob. Yana kimda bor? Sizda bor edi javob, dering. Oxirgisi. Siz nima uchun aynan o'rganyapsiz, aynan? Siz ingliz tili. Mening fikrim dunyo qarash kengaytiradi, keyin yana o'rganganimizda yangi imkoniyatlarga eshik ochadi, ya'ni ish bo'yicha ham, o'qish bo'yicha ham, yana keyin yangi bilimlarni, boshqa yangi bilimlarni o'rganish uchun ham imkoniyat beradi. To'ppa to'g'ri. Zo'r, rahmat javobingiz uchun. Hammaning javobi to'g'ri, ha? Qizlar, bitta ham qiz javob bermadi. Kim bering? Biz ingliz tilini nima o'rganamiz? Chunki biz hozir har bitta yo'nalishda ingliz tili kerak bo'ladi. Har bitta hozirgi qurilayotgan budishida, daj meditsina, ili любой yo'nalish sohasida ingliz tili birinchi o'rinni qo'yilyapti. Daj ingliz tili kerak emas bo'lgan joyda ham, например, agar odam IELTS bilan yoki высшее образование bilan o'qisa, и uni kabi личности balandroq перевышится qiladi. To'ppa-to'g'ri. Zo'r. Hammaning javobi to'g'ri. Hammaga rahmat. Endi ozgina statistika berib o'taman ingliz tilini o'zi haqida. Keyin mana bitta sizlarga motivatsiya berib o'taman. Xudo xolisa yordam beradi degan umiddaman. Birinchidan, nechta odam gaplashadi ingliz tilida hozirgi kunda? 2 milliard, to'g'rimi? Dunyoni 3dan 1 qismi gaplashadi. Ya'ni 6 milliard odam bo'ladigan bo'lsa, 7 milliard odam bo'ladigan bo'lsa, 3dan 1 gaplashadi. 100 yil oldin bu raqam juda kichkina edi. 10 barobar kichkina edi bundan. Qanaqa o'sibdi, ko'rasizmi? Ya'ni 100 yildan keyin gaplashmaydigan odam qolmaydi. Bu ya'ni yiliga 10%, 5% qo'shilmayapti, karra-karra qo'shilyapti. Ya'ni 2 barobar, 1.5 barobar o'rganuvchilarning soni ko'payapti. Xitoy o'zida yarim aholi o'rganyapti. Ya'ni biz o'shanga qo'shilishimiz kerak bo'ladi. Statistika bo'yicha
Endi Ismoil aytganlaridek 90%dan ko'p informatsiya internetda ingliz tilida. Kim internet ishlatmaydi? Yo'q, unaqa hammalar yoshlar-ku. Demak, nimadir video ko'rmoqchisiz, dars olmoqchisiz, kimdandir maslahat so'ramoqchisiz. 90% ma'lumot ingliz tilida bor, 10% o'zbek tilida emas. Qolgan tillarda. Qolgan tillarda o'zbek tili bilmadim, u 0.00 nechtadir 0 dan keyin bir raqami bo'lsa kerak. Juda kam. Bizning til juda ham kichkina. Xuddi bitta kosa turibdi, o'shandan men ichkin deyapsiz. Ya'ni bitta osh qadamga bitta akam bor, to'g'ri ko'rsangiz, uni o'shatdan ichasiz deyapsiz. Aqlli odam qatdan ichadi. Akanga, oldidagi kosadan ichadi birinchi, u tugagandan keyin, yoki tugashini bilgandan keyin baribir boradi o'sha akanni oldiga. Ya'ni informatsiya jihatdan. Endi keyingisi, bular aytganlaridek to'ppa-to'g'ri scientific breakthrough deydi. Ya'ni ilmiy izlanishlarni 90% ingliz tilida bo'ladi. Ya'ni hamma yengillikda shu tilda bo'ladi. Ha, nemislarda ham olimlar bor, yaponlarda ham bor, xitoylarda ham bor, o'zimizdan olimlar ham bor. Lekin ular chet el yoki chetdagi maqolalarni, jurnallarga maqola chop etmoqchi bo'lsa, o'g'adaychi. Qaysi tilda chop etadi? Ingliz tilida. Ya'ni o'zimizanikilar, o'zimizani eng zo'r miyalar, ingliz tili ham, o'sha inglizdagi ham, yaponiyadagi ham, o'zbek ham, rus ham hammasi eng zo'r miyalar o'zim mamani xalqim foydalansin demaydida. Nemis tilida yoki tam ispan tilida qilmaydida, ingliz tilida chop etadi. Chunki aytadi, men deydi 100 soat mehnat qildim, nimaga bu mehnatimni 1 million ta odam ko'rish kerak deydi. 100 million ta odam ko'rsin deydi. Ana o'shaning uchun ham ingliz tilida chop etadi. Ya'ni hamma yengilliklar ham shu tilda. Endi hozir tendensiyani qarang, o'zi ingliz tili qanaqa qilib dominant til bo'lib qoldi. Tarixini ichib o'ylab ko'rganmisizlar shuni? O'zi fransuz tili bo'lgan. Ha, to'ppa-to'g'ri. Buyuk Britaniya mustamlakasi ham sabab bo'lgan, lekin undan ham boshqa sabab bor. Ya'ni o'zi fransuz tili butun dunyoda gaplashilgan. Yoki xitoy tili 1.5 milliard odam gaplashyapti. Lekin ko'payib ketmayapti nimagadir, eng zo'r ekonomika bo'lsa ham. Mana, siz yangi davlatga ko'chib keldingiz. U yerda 4 ta odam bor. 4 ta tilda gaplashadigan odamlar bor. Guruhpasi tasavvur qiling. Fransuzlar, arablar, inglizlar, ruslar. 4 ta guruh millat bor. Har bittasida nechtadir odam gaplashadi. Tasavvur qiling mana bitta 10 ta odam gaplashadi. Rus tilida 10 ta odam gaplashadi, arab tilida 10 ta odam gaplashadi, ingliz tilida 11 ta odam gaplashadi. Siz mana shu davlatga keldingiz. Yoki biznes qilmoqchisiz, yoki kurs qilmoqchisiz, farqi yo'q. Qaysi tilda o'rganasiz? Mana mana shu holatda. 11 ta odam. Bittaga ko'p, to'g'rimi? Bittaga ko'p odam gaplashyapti. 10%ga siz o'rgandingiz. Nechta bo'ldi bu tilda gaplashayotgan odam? Bo'ldi, keyingi odam keldi. Bundoq qaraydi. Qaysi tilda o'rganadi? 13 ta bo'ladi. Ya'ni 100 ta, 200 ta, ya'ni bu yog'iga ingliz tili ko'payayotganlar soni 2 milliard bo'lsa, 20 yil, 30 yilda bu 4 milliard bo'ladi. Hozir bu hozirgi kunda, men hozir raqamlarni ham statistikani beraman, ingliz tilini bilish bu privilegiya, ya'ni bilganing yaxshi. Sizlar mana yoshimga, ya'ni 10 yildan keyin, 10 yildan keyin taxminan bilmaslik uje minus bo'ladi. Ya'ni de facto bo'ladi, ya'ni faktim sen bilishing kerak. Bilmaysanmi ingliz tilini deydi. Yaxshi universitetlar programmasi ingliz tilida taklif qiladi. Mana hozir ham eng zo'r universitetlar qaysi tilda? O'zbekistonda. Hech kim ani o'chirib turmaydi-ku anaqaga. Milliy universitetga topshiring, milliy universitet yoki sel hozir o'rmonchilik fakulteti bor ekan, kirmasam bo'lmaydi shu yerga. Zo'r odamlar bilan tanishaman demaydi hech kim. Chunki ingliz tilida sertifikatlovka bo'lib, eng zo'rlarni oladi universitetlar. Harvard misol uchun butun dunyodan, Stanford butun dunyodan studentlar oladi. Eng zo'rlarni tanlab olgan uchun eng zo'rlar bitiradi. Ular o'qitishi hamma bilan bir xil, faqat eng zo'rlarni tanlab olgan uchun zo'rlar yetishib chiqaveradi. Ya'ni hozirgi tendensiyada siz mana zo'r etapda turibsiz. Siz ingliz tili bilishingiz hozirgi kunda ham mana bir yana keyingi 10 yilda bu faqat plus privilegiya. 30 35 yoshga borasizlar nima bo'lar ekan demay bilmaslik minus bo'ladi. Sen qanaqa qilib menda ishlamoqchisan, til bilmaysanmi deydi. Mana biz keyingi yil maktabimizga ingliz tili bilmaydigan o'qituvchilarni olmayapmiz o'zi. Umuman mana tarix o'qituvchisi kelyapti. Ingliz tilini bilish shart. Savol tug'iladi. Dars nima tilda o'tiladi bizda maktabda? O'zbek tilida o'tiladi. Dars o'zbek maktab. Lekin ingliz tilini bilish kerak. Nimaga? Chunki mana hozir savol, o'z ustida ishlamoqchi bo'lgan odamni birinchi qiladigan ishi nima? Nimadan boshlash kerak? Mana o'zini o'stirmoqchi. Til o'rganishdan boshlash kerak. Ya'ni yer qazmoqchi bo'lgan odam qo'lida qoshuv bor.
Qaysi ish aqlliroq? U qoshuvni olib turib, ekskavatorga yoki lopatkaga aylantirishmi yoki shu nima bo'lsa bo'ldi deb qoshuv bilan qazishni boshlashmi? Ekskavator, mana 90% informatsiya davomimiz 2 milliard odam gaplashyapti davomimiz. Ya'ni instrumentni almashtirishdan boshlaydi. Men dedik, chuqurroq qaziman, yaxshiroq qaziman dedi ingliz tilini. Hozir bu yerda beginnerlar bormi? Endi boshlaganlar. Bor. Xo'p, elementarylar bormi? Elementarylar ko'proq ekan. Xo'p, IELTS'lar bormi yoki upperdan yuqoriroq o'quvchilar ham bormi? Malades, bor ekan shunaqa yetib kelganlar. Nimaga bunaqa dedim? Hozir men chunki statistikasini aytaman. O'zingizlar o'ma zo'raganman deysizlar. Xo'p. Ya'ni mana effekt ko'ryapsizlar, qolgan tillarni odamlar o'rganmay qo'yadi. Odamlar shu payt shu darajaga boradi, bolasini puli bor inson ingliz tili bog'chasiga beradi, sirazu. Ingliz tili maktabiga beradi. Dalchi bir guyon ketadi, ingliz tili universitet. O'qiydigan kitobi shunaqa bo'ladi, ko'radigan kanali shunda bo'ladi. Hamma qolgan tilni bir 10-15% qoladi. Ya'ni o'sha umuman til o'rganmayman, yo bo'ldi menga kerak emas degan odamlar, lekin yoshlar hammasi de facto shu tilda gapiradi. Shuning uchun boshqa ilojimiz yo'q. O'rganamiz. Endi yana bitta fakt. Menga aytishingiz mumkin. Motivatsiya bering menga ingliz tilini o'rganishga. Qani bir maza qilaylik, bir ertadan bosay deyishingiz mumkin-da. Men sizga eng zo'r motivatsiya bu aytilgan raqamlar. Agar odam ichida o'zida bo'lmasa, xohish hech qaysi bir yordam bermaydi. Deydi. Kimlarda ekan? Mana 4 milliard ham yashab yuribdi-ku deydi. Mana qo'shnim bor. Abdusamad. O'zbek tilida normalni gapira olmaydi, lekin ikkita jentrasi bor, bitta Captiva'si bor deydi. Mana ichidan bo'lmasa foydasi yo'q-da motivatsiyani. O'shaning uchun men aytaman, boshqacha motivatsiya beraman. O'rgan, nimaga o'rganishim kerak ingliz tilini desa, o'rganmay. Qop ketavering, o'tiring o'tirgan joyingizda. Yuring til bilmaydiganlar bilan gaplashib. Qovuring botqodi, qiynaling ish topolmay, qiynaling o'qishga kira olmay deb aytaman. O'sha 2 milliardga chiqib olmasangiz, u o'sib ketaveradi, siz qolib ketaverasiz. Mashina motivatsiya, ya'ni teskari motivatsiya yaxshi ishlaydi. Ishladim. Yordam berdim. Qolib ketish kerak emas. Xo'p, endi azgina statistikadan gaplashamiz. Bu ko'pchiligiga yoqadi. O'zbekistonda IELTS mustaqillikdan keyin kirib kelgan, birinchi konsul olib kelgan, birinchi bo'lib. Va 93-yillarda adashmasam, o'shandan beri IELTS 30 mingta odam topshirgan. IELTS rashofkofasini kim biladi? International English Language Testing System. Ingliz tilini tekshiradi bu. Bizda o'rganayotganlarning asosiy qismi IELTS topshiradi oxirida baribir. Nega desiz, universitet uchun o'qiydi. Universitetga kirish uchun kerak, bu ishga kirish uchun kerak, o'zini bilimini tekshirib olish uchun ham kerak va bu bitta maqsad. 30 mingta odam, bu ko'pmi, kammi? Nega ko'p? 30 ming. Ko'pmi, kammi? Xo'p, mana 30 ming ko'pmi, kammi bilish uchun aholini qarash kerak. Aholini qarash kerak. Aholimiz qancha bizani? Ya'ni hisoblashga oson bo'lish uchun qariyalarni olib aytib tashlaymiz, hali tug'ilganlarni, endi tug'ilganlarni aytib tashlaymiz, 30 million deylik. Ular odam emas degan nima sarf tashlagani? Prosta hisob kitobga olsam. Xo'p, 30 ming. Mana. Qancha ekan? Matematikani biladiganlar bormi? Xo'p. Mana 0 kalib bo'lganda 1% bo'lardi. 0.1%. Endi bitta narsani hisobga olish kerak. 30 ming topshiruvchi degani bu 30 mingta odam deganimi yo'qmi? Yo'q, bir kishi 2 marta, 3 marta topshirishi. 2 marta topshiradiganlar bor, 3 marta topshiradiganlar bor. Xo'p, endi keyingi savol tug'iladi. 30 mingta odam topshirdi degani bu 30 mingtasi o'ziga o'zi xohlagan ballni oldi deganimi? Ya'ni bu ballarning 20% to'rdan pas. Shunday bo'ladimi? To'rdan pas. To'rdan pas. Bu pre-intermediate elementary degan. Qanaqa topshirgan bo'ladi IELTS deysiz-da? Yo, o'sha kuni imtihonga kelmagan. Yo, yarmidan kelgan. Yo, prosta ana DTM da mana bitta belgilab chiqqan, mana shu o'xshab qoladi deb kirib ketgan. Bu katta raqamda 20% to'rdan past bo'lish. Ya'ni aslida ingliz tilini biladiganlar sizlar o'ylagandan kam. 7 ga harakat qilayotganlar bo'ldi bormi? 7 ga harakat qilayotgan, 7 olaman o'qib deydigan bo'ldi bormi? Mana shu auditoriyani yarmi. Yarmidan ham ko'p bo'yapti. Xo'p, 6 ham bo'ladi menga, men realistman. Insofim bor. 6 ham yetadi deganlar bormi? Qo'l ko'taringlar. Yo'qmi? Bitta. Bormi? Ha, bor, maladis. Ha. Zo'r. Xo'p, ajoyib statistika beraman.
O'zbekiston sharoitida. O'zbekiston sharoitida. Men buni ofitsial IELTS saytidan olmam, birinchi konsullikdan olganman. O'tgan yilgidan deydi. 10% odam 7 plus oladi. 10% odam topshirganlarning ichidan. O'zbekistonniki bu. Germaniyaniki 35% misol uchun. Xitoyniki 25%. Bu past, bizaniki juda past. Bizaniki hattoki o'sha Hindiston va Bangladeshlardan ham past bizaniki. Nega siz bizga endi kechroq kirib keldi IELTS, shuning uchun past ballilar ham topshiraveradi, ular ham ishlab ketaveradi, pastga tortaveradi общий statistikani. Ya'ni auditoriyani yarmi 7 dan baland olmoqchi, lekin aslida 10 dan 1 odam 7 oladi. 7 va 10 dan baland. Haqida gapiramiz bu yerda. Tushunarli? Ya'ni baland dorga osilganingiz yaxshi, zo'r, lekin nega o'sha 10% deganda buni ortida juda katta mehnat yotibdi-da? O'sha mehnatni hamma ham qilgisi kelmaydi. Tushunarli? Ana o'shaning uchun ham realist bo'lishimiz kerak. 6.5li ko'p, juda ham ko'p. 25% odam shuncha ball oladi. Mana shu yerda to'xtaydi. Chunki hamma universitetga o'tadi, bu to'g'rimi? Hamma yerga yetadi. Bo'ldi, oldim u. Uylanishim uchun ham yetadi. O'qishga kirishim uchun ham yetadi. IELTS'im bor deish uchun ham yetadi. Xo'p. 35% ni unutuvchi. Ya'ni bular 35% inson, bu IELTS o'zining statistikasi i mening ham statistikam. Ingliz tilini ingliz tili uchun o'rganmaydi. Qanaqadir bitta maqsad bor. Ota-onaga ko'rsatib qo'yish, buvisini oldida maqtanish, qo'shnisidan balaroq bal olib qo'yish, Westminsterga kirib olish yoki uylanish bo'lishi mumkin. Kuyovimizdan IELTS bor deydi. Xo'p. Oladi, anglizchani o'rganadi, IELTS oladi, institutga kiradi yoki sifr oladi, kiradi. Unut bo'ldi, ingliz tili yo'q bo'ladi shu bilan. Bormi shunaqa tanishinglar? Bilardimman deydi. Yorvorar, 60 ta gapiradi, zo'r bo'ladi, zo'r gapirardim deydi. 3dan 1 odam shunaqa ekan. Ya'ni bu o'rgandi degani, bu uni umrini oxirigacha biladi degani emas. Kimda shunaqa maqsad, ingliz tili emasdi? O'sha ingliz tiligacha bo'lgan, undan keyingi narsaga erishib olsa bo'ldi, to'xtatadi. Bormi shunaqa odam? Ota-onasi uchun qotgan? Yo'q. Yo, uyalyaptim ko'tarishga. Tushunarli? Mana shu protsentga tushib qolmanglar. Ya'ni o'rgan bo'ldim, IELTS oldim degani bo'ldi, men shu til man bilan qoladi degani emas. Har bir yili minus 1 ballga pasayadi balingiz. Agar umuman shug'ullanmasangiz. Ya'ni 7 olgan zo'r inson ham 2 yilda 0 bo'ladi. 5 degani shu 0 deb bilmaydi bo'ladi. Xuddi shunaqa, hattoki rus tili bo'lsa ham shunaqa. Gaplashmasangiz, o'qimasangiz, ishlatmasangiz esdan chiqadi. O'shaning uchun ham 2 yilga o'tadi sertifikat. Bilsanglar, 2 yil validation beradi. U bola misol uchun shug'ullanmagan bo'lsa, u eski sertifikat bilan o'tib qolmasin deydi. Xo'p, keyingi raqam o'sha o'rtacha ball, 5 va 6 O'zbekiston ko'rsatkichi bo'yicha. Bu pastmi, balammi? Past. Past. Qani kim mashdi 5.5 olmoqchi? Bo'l, men 5.5 olaman deydigan bo'lmi? Hech kim ko'tarmadi-yu. Lekin nimagadir eng ko'p 5.5 olishadi. Endi to'g'ri 5.5 olinmaydi, 5lar bor bu yerda. Boyiga aytgan 20% to'rim bor, ballni pastga tortadiganlar. Lekin o'zbeklar tan olishimiz kerak, O'zbekistondan chiqqan topshiruvchilar, test topshiruvchilar baland olishmaydi. Buning sabablari ko'p. Universitetlarning 6-6.5 bilan yetishi bu sabab, undan tashqari o'sha vaqtni ajratishmasligi, undan tashqari imtihon narxi butun dunyoda bir xil bo'lgan bilan O'zbekistonning puliga kelganda qimmatda, 150 dollar ko'pchilikka qimmatli qiladi. Bir marta topshiradi, Tailandning kengizga topshirmaydi. Bunaqa faktorlar bor, o'shaning uchun ham ballimiz 5 va 6. Lekin nimagadir hech kim o'ylamaydi shuni. 5.5 olsam bo'ldi men demaydi. Hamma balanga harakat qiladi. Bu yaxshi. Kengisi 4 ta o'quvchi. 12 kishilik gruppadan beginnerdan boshlab upper intermediate ketib boradi. Beginnerlar bormi? Eslab qolinglar shuni. Hozir o'tirganlar bilan oxirgacha mana beginner gruppa bor edi, grand gruppa. 5 kishi boshladinglar. 10 12 ta boshladi, nechta qoldinglar? 6 ta bu hali boshlanishi, 4 ta qolasizlar. 4 ta qolasizlar. O'rmay qancha past bo'lsa shuncha tez ketadi. Ana u o'ylaydi 3 oyda o'rganib olaman deydi. Hozir aytamiz qancha o'rganish mumkinligini. 3 oyda, 2 oyda, yana reklamalar chiqib ketdi-ku 6 oyda o'rganasan, 3 oyda o'rganasan, 2 haftada o'rganasan deb. Shunaqa-da deydi. 3 oy bordim, hech narsa emas. Eshitib o'rganing. Hech narsa bo'lmadi deydi. Faqat ana o'zimni tanishtirishni o'rgandim. Ana to'rimdagi qizning nomerini oldim. Mana shunaqa ana tayinli narsa bo'lmadi deydi, ketib qoladi. Apparlar bor edi bu yerda.
Beginner'dan boşlap okuyan mısınız? IELTS'li. Kim bu siz bilen birge geldi beginner'dan boşlap? Neçte o? Neçte faiz adam geldi? Yo, bana boşdan kağıt geldi var mı? Bana oraya uğrayayım. Bitti o iş kaldınız mı? Yani karantinan botta oynayken iki de kaldı ile. Bana. Tort da demeyi bu? Üç de kaldı. Tort da bu zor sulu şey. Bu bitti bize demez. Hemen öde şuna kadar. Başlıydı. Bas hemen az değil mi? Bugün seminer az YouTube'ya koyamızı çıkadı. Vay borgen basan. Bu masayken kop getirken ben hep de öyle namim ben dedi. Şat da çıkadı. Başlıydı. Beginner baladı. 15 de adam bas şadı. Apırge varsa tort da satır. Yemel açıyor buna. Şimdi o grupta da doğru 10 adam baladı. 12 adam baladı. Öyle bir 3 de beginner grupta yapılıp getirdi. Bitti apır koyan baladı. Hemen cahaydı şuna kadar. Yani ben 30 bin dediğim rakamın boyu, bu işte 100 bin, 200 bin, 300 bin başlarken de yeti barışmayan. Beginner'le, elementary'le, eştivali'le, muhum noktadasıyla hazır. Maşı 4 tane içeri kırışıyla gerekli. Maşı 4 tane kırışıyla gerek. IELTS tokot geldi bu işe asası işe oldu. Malades. Zor. Dalşı yani sile keti olu istedik bu. Yakışı. Hop. Şimdi, keyingisi online'da okuş. Yok ki ozi samostoyatelni o'qish. Ingliz tilida shunaqa narsaki, resurs ko'p, juda ham onlaynda ham, umuman offlaynda ham hamma yerda o'zingiz o'rganish imkoniyati bor, to'g'rimi? Bu ani dehqonchilik emas, yoki ustachilik emas, o'zingiz o'rgana olasiz ingliz tilini. 7% odam o'zi boshlasa yoki onlaynda boshlasa tugatar ekan oxirgacha. Men bundan qotdam kichkina. Yo'q, 7 qotdami, 4 qotdami? 7 qotdi, lekin bu foizda. Ha. Ya'ni 12 kishilik guruhdan 4 tasi yetib boryapti offline'da. Ha, o'zim o'rganaman, yo'q, men o'zim o'rganaman, yoki onlayn o'rganaman, yoki o'tirib o'sha YouTube'dan ko'rib o'rganaman deydigan odam 100 ta boshlasa nechtasi tugatar ekan? Endi bu nimaga shunaqa? Chunki deyarli hamma harakat qilib ko'rganda, hamma ingliz tilini o'rganishga harakat qilib ko'radi. O'sha 93 taga kirib qoladi, menga emas ekan, bo'lmapti, zerikarli ekan. 3 oyda o'rganolmadim. Mana shunaqa narsa bo'ladi. 7% odamgina oxirgacha yetib boradi. U 7% yana 35% ni to'radi. Bu hayot majbur qiladi ekan oxirpa o'rganishadi, endi unda kech bo'ladi. Ya'ni gruppada offline o'rganish nima berar ekan demak? Boyga doimiylik beradi. Motivatsiya beradi. Qolganlar tushib qolyapti, siz oldinga ketayotganingizni ko'rasiz-da, yoki gruppadoshlaringizni ko'rasiz, oldinga intilasiz. Azgina motivatsiya bo'ladi, lekin shunda ham hamma tugatmaydi. Bu fakt, buni qabul qilamiz. 50% o'quvchilar elementary uruvinda tushib qoladi. Mana shu eng muhim uruvin. Beginnerda deyarli chim ketmaydi, chunki har kuni nimadir o'rganayotgan bo'ladi. Elementaryda shu ketadigan o'quvchilarning 50% ketadi mana shu uruvinda. Beginnerni tugatib elementary. Kim edi elementaryda qo'ldan ko'taringlar? Mana hozir muhim etapda sizlar. Amallab chidab o'tib olsanglar, tish tirnog'iga qo'yib uxlamay, yemay, ichmay, yemay ichmayapsizlar o'zi ro'zada. Mana shu uruvindan o'tib olsanglar, predan keyin uyog'i oson ketadi. Uyog'ida уже 10% 10% unaqa ko'pchilik ketib qolmaydi. Yaxshi ma'lumotlar bo'ldimi? Ko'zingiz ochildimi? Yaxshi ochilmadingizlik. Yaxshilab oching. Xo'p. Endi qancha vaqt ketadi? Bizda o'qiyotganlar biladi, 1.5 yil etamiz beginnerdan to oppergacha. Aslida o'zi yilda o'lchanmaydi, 3 oy, 6 oyda o'lchanmaydi, soatda o'lchanadi, to'g'ri aytdilar. Soatda o'lchaymiz. Necha soat kerak deb o'ylaysizlar? Ano magik raqam bor, bilasizmi? Sehrli raqam, 10 ming raqami bor. Bitta sohada zo'r bo'lmoqchi bo'lsangiz, 10 ming soat shug'ullanishingiz kerak. Ingliz tilida unaqa emas. Qo'rqib ketmanglar. O'sha o'zbek tilida gaplashadiganlar uchun bu 1200 soat. Rus tilida gaplashadiganlar uchun bu 1000 soat. Yani ikkala tilni biladiganlar uchun ham 1000 soat. Bu katta raqammi, kichkina raqammi? Solishtirish uchun davlatni ko'rib chiqamiz. Xitoy tili uchun 4000 soat. Harflarning o'ziga qancha energiyasi ketib qoladi-da? Ha, siz eng zo'r tarafi Xitoy tilini o'rganasiz, masalan, mandarinni, mandarin Chinese deydi, o'rganasiz. Yoqlaysiz, 3 yil umringizni sarflaysiz-da, keyin Xitoyga borasiz. Borsangiz u tilda gaplashmayotgan bo'ladi. Chunki mandarinda Xitoyga 40% gaplashadi-da, ofitsialni adabiy tilida. Hammasi anu
qishloq-qishloqlar har xil dialektda gaplashadi, ular bir-birini tushunmaydi. Yoki arab tilini o'rganasiz 5000 soat. Arab tilini bizda ko'pchilik o'qish yozish o'rganadi. Bu unga emas. Bu aynan gaplashish, tushunish, tarjima qilish. Bu urvinda ingliz tilini biladiganlar o'zini tilida bilish uchun ketadigan soat. Xuddi shunaqa arab tilini ham men arablarni yoraman, ertaga xudo xolisa ota-onamni Makkaga olib boraman, umraga olib boraman, gapirib tashlayman deb o'rganadi. Borsa ular bilan boshqa tilda gaplashayotgan bo'ladi. Ha, ular ingliz tilida gaplashadi. Misol uchun, men o'zim kuzatganman, borganimda ikkita arab, bittasi Livandan, bittasi Yamandan ingliz tilida gaplashadi bir-biri bilan. Qiziq-ku, to'g'rimi? Nega desiz, ular lahjalari bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Chunki arab davlatlari ko'pda. Bizani mana Xorazmliklar bilan, Toshkentlik yoki Farg'onaliklar bilan misol uchun Qoraqalpoq, O'zbekiston, lekin bir-birini tushuna olmaydi. Xuddi shunaqa narsa. Yoki mana o'zingiz o'zbekmiz, to'g'rimi? Qozog'istonga kirsak, qozoqlar bilan nima tilda gaplashamiz? Vaholanki u bir-biriga juda yaqin tilda. Xuddi shunaqa. Ya'ni ingliz tili de facto o'rtada vositachi bo'lib qoladi. Mana shu Xitoy ikkita bir-birini tushunmayotgan Xitoylik uchun ham ke men qora men samani tilini o'rganmayman deb, sen manikini o'rganmaysan deb, ikkalamiz ingliz tilini o'rganib qolamiz deb. Xuddi shunaqa. Germaniya ham shunaqa, nemis tilini o'rganmoqchi bo'lganlar uchun yaxshi angliz. Siz body literal Boyden Deutsch dedimi yoki o'sha qanaqa Deutsch tili bor, adabiy deydi. O'rganasiz, lekin 30% dan ko'p odam gaplashmaydi tilda. Itago hamma va ingliz tiliga o'tib ketaveradi. Boyiga 4 ta aytdimmi, 12 ta, 13 ta, 14 ta bo'lib ingliz tili ko'payib ketaveradi. Bu 1000 soat demak kam ekan. Qolgan tillarga soat qaraganda. Endi dunyoviy tillarni oldik-da, rus tilida 2000 dan ko'p bu. Bitta video chiqib ketdi-ku, ko'rmadinglar? Mana rus tilini biladiganlar bormi? Omadinglar kulib boqqan sizlarga, omadinglar ko'rib boqqan. Nimaga desa, chunki hozirgi etapda rus tilini o'rgana olmasdik deydi. Ha. Misol bitta video chiqdi-ku, ko'rdinglar mana. Read. Ha, ingliz tilida read yoki read bo'ladi, mana shu o'tgan zamonda, kelajak zamonda I will read bo'ladi. Ya'ni rus tilida qanaqa formada uchrashi mumkin bu? Hamma barmog'im qo'shsa ham yetmaydi. Читаю, читаем, читали. Читают, читающие ketdi. Tomiz ketib qoladi shuni o'ziga. Men qanaqa buni o'rganganimni tushunmayman hozir. Bog'chada o'rgangan ekanman. Ha, oson qanaqa bog'cha maktabda o'rganib olganlarga oson rus maktabiga chiqib. Kim qani o'tirib lug'at yodlagan? Xo'p, читаю. Читаешь? Читаем. Читают. Uni o'rniga ingliz tilida yana 4 ta fe'l yodlaysiz-da? Ko'p tilda shunaqa, nemis tilida ham shunaqa. Nemis tilida ham artikllar bor, dates deydi, padejlar bor, qiyin. Majbur bo'lganmiz ingliz tilini o'rganishga, ko'rasizmi? Chunki eng osoni, hamma shuni o'rgangani uchun bu de facto eng mashhur til bo'lib ketaveradi. Endi 1000 soatni olamiz. 6 oyga bo'lamiz. Mana va'da qilishyapti, 6 oyda o'rganasan deb. 6 oy necha kun bo'ladi? 180 kun. Endi bu 1000 soat praktika. Aslida 1000 soat praktika. Buni hozir tushuntiraman nima degani. Bo'lamiz. Qani matematikadan zo'rlar bormi? Yoki kalkulyatorga tez ishlatadiganlar? Aytoringlar bitta raqam. 556. 6 deymiz iringlar. 6 soat kuniga praktika qiling. O'rganar ekansiz 6 oyda. Ha, endi savol 6 soat ha? 1 yil bo'ldi 3 soat. 1,5 yil bu 2 soatdan to'g'ri keladi. Mana bizada 1,5 yil chunki biz bilamiz o'quvchilarimizdan qancha dars qila olishini. 2 soat qilishadi. Ko'p shu hamda. Ko'p 1,5 soat. Vashshi ko'payib ketdi. Ana tan uyga kelib zardan qilib qo'shadi. Men charchadim, men dars qildim rasa. 1,5 soat qilgan o'zi. Kamerani o'chirib turing. Xo'p. Chirmay hazlashdi. Xo'p, ya'ni 6 soat qila olmaysiz. O'zi odam 8 soat ishlaydi, to'g'rimi? 8 soat ishlaydi bir kunda. Hozir mana shu yerda seminarda 2 soat o'tira olmaydiganlar chiqadi. Vaholanki, bu kelajakda o'sha nechidir soatlarni ekonom qilib berish mumkin-da. 6 soat shug'ullaning, marhamat 1000 soatni o'rganasiz. 1 yil o'rganish uchun qancha bo'ldi? 3 soat. 1,5 yil biz aytganimizdek boy 2 soatga to'g'ri keladi. Bizda shunda 1,5 soat dars, ertasi kuni bola 1,5 soat dars o'zi qiladi, yarim soat uy vazifa qiladi. Itago 1,5 yilga cho'ziladi. Demak, tezroq o'rganmoqchi bo'lsangiz, nabodo, vaqtingiz kam qolyapti-da, o'qituvchingizning oldiga borib,
Ben tezroq o'rganishim kerak, menga qara. Deish kerakmi? Kasal emasman, xotiram. Nima qilish kerak? O'qituvchingiz demasdi, gap to'g'rimi? Bu 1000 soatda o'qituvchi qilish kerak emas, anda noto'g'ri tushunganlar bo'lsa nabodo. O'quvchi harakat qilish kerak 1000 soatda. Shunisi bor. Bu dars ham kiradimi ichiga? Bu ham praktika-yu. Dars ham kiradi. Bize o'sha mana hisoblab chiqing, bir haftada 3 marta, bir haftada 4 yarim soat, 5 soat dars bo'ladi. Shunda bir oyda 20 soat bo'ladi. Bir oyda 20 soat dars, bir yilda o'sha 20 ni 500 ga ko'pa, 50 ga ko'paytiramiz. 50 hafta necha bo'yapti? 1000 bo'yaptimi? 20, 50. 1000 bo'yapti. Agar haftasiga 20 bo'lsa, mana mashi bo'yapti. Bir yilda. Lekin bunaqa emas. Nega? Mana. Hozir sal mana noto'g'ri ketdi. 4,5 soat bu haftasiga, bu bir oyda shunda necha soat bo'ladi? 9, 20 soat bo'ladi. Bir oyda 12 oy, 12 oy bir oyda, bir yilda. Endi buni ko'paytiramiz, endi boshqacharoq raqam chiqadi. 240. Ya'ni xuddi shuncha qo'yib yuboramiz, vazifaga 500 soat ekan. Yarmini qilishadi-da. Qolgan yarmi kimda qolyapti? Keyingi yilga o'tyapti, 250 soat, o'zingizda qolyapti. O'zingiz harakat qilmasangiz, eng zo'r o'qituvchi ham nima qila olmaydi? Yordam bera olmaydi, foydasi yo'q. Eng yaxshi o'qituvchi bu sizga o'sha ani tepib o'qi deydiganida, motivatsiya beradiganida. Chunki mamani babu o'zingiz tortishingizga to'g'ri kelyapti. 1000 soatda. Endi 3 oyda o'rganishim kerak, imtihonim ozgina qoldi deydiganlar bor, to'g'rimi? Bo'ladimi? Shunaqa eshitib ko'rganmisizlar? Keladi bizga ham. Reseptionda o'tiraman-da, bir xil payt keladi. Assalomu alaykum. Men IELTS topshirishim kerak. Zo'r. 7 olishim kerak. Zo'r. Qachon? Avgustda. Bo'ldi, qilamiz. Uringiz nima desa? Beginner bo'lsa kerak. Bilmayman-da, hech narsa beginner bo'ladimi? Bor-da shunaqa odamlar juda ko'p. Men reseptionda o'tirganimni ko'p kuzataman. Bu endi ular bilmaganidan-da, to'g'risi ham-da. Hamma sohada shunaqa, bitta ingliz tilida emas. IT-ni ham ko'pchilik 3 oyda o'rganaman deb o'ylaydi. Yoki bir yilda boyib ketaman deb o'ylaydi. Bu narsa oddiy, bilmagan narsasi shunaqa ko'p oson tuyulaveradi. Lekin 3 oyda degan o'rganish iloji bor ingliz tilini. Matematikani biladiganlar qanday aytdilar, kuniga necha soat shug'ullanish kerak? 10 soat. 10 soat. Yo, yo. 6 oyda 6 edi. Hozir biz 3 oyga kamaytirdik, 2 barobar bo'ldi. 12 bo'ldi. 12 soat praktika. Bo'ldi, qilinglar 3 oyda o'rgansizlar. Yarim kun bo'ladi. Yarim kun emas, butun umringiz bo'ladi. 8 soat uxlaysiz. 1 soat tam yuvinish, mana shunaqasiga ketadi. Ovqatlanishga 1 soat ketadi. 2 soatingiz ani yashash ham kerak-ku. Otputga borasiz, boshqa qilasiz, dam olasiz. Buni iloji yo'q-da 3 oyda. Iloji yo'q. 4 oyda 10 soatdan shug'ullansangiz iloji bor. 10 soatdan shug'ullanganlarni taniyman men. Bo'lgan shunaqa insonlar. Atayki bir dona bo'lgan mana tariximda. U bola ham 4 oyda olmadi. O'zbek tilida, chunki rus tilini bilmas edi. 10 oyda oldi. 0 dan IELTS 6 gacha oldi. 10 oyda. Chunki u 10 soat deb aytdi, lekin 10 soat shug'ullanmas edi. Lekin 8 soat, 7 soat shug'ullanardi. Ya'ni bu rostdan ham qissa bo'ladi. O'zingizga bog'liq bo'ladi. Qaysidir kun ko'proq shug'ullanib yordingiz, demak bu minus bo'lib ketaveradi. Tushunarli? Endi savol. Mana shu 1000 soat ekan, Mr. Aziz. Xo'p, mana shu 1000 soat davomida mashq qilib o'tirish kerakmi? Yo so'z otlab o'tirish kerakmi? Yo lug'atga qarab o'tirish kerakmi? Balki lug'at bilan xulash kerakdir. Zo'r, zo'r. Yana? Listening, listening. Hammasi. Hammana istalgan narsa. Men aytgancha buni aytolmayman, hozir IELTS 6 ga aytolmayman buni. IELTS 6 ga aytolmayman. Ya'ni 7 emas. Ha. 7 emas. Xo'p, unga yana kelamiz. Yaxshi yangilik. Yaxshi yangilik shundaki, praktika bu hamma narsa. Men hozir sizlar bilan ingliz tilida gaplashganimda, mana shu ham praktikaga o'tardi. Netflix ko'radiganlar bormi? U ham praktika, ingliz tilida bo'lsa agar. YouTube ko'radiganlar bormi ingliz tilida? Ko'ringlar, Netflix ko'ringlar, YouTube ko'ringlar, $15 oyiga, atigi zo'r o'rgatadi. Xo'p. Bu ham praktika. Radio eshitsanglar, musiqa kirmaydi, ashula kirmaydi, lekin radio podkast eshitsanglar, bu ham praktika. O'qisanglar, bu ham praktika. Yaxshi yangilik bu, to'g'rimi? Obязательно mashq qilish shart emas. Obязательно klassda o'tirish shart emas. O'zi asosiy o'rganish klassdan tashqarida bo'ladi. Klass sizga motivatsiya.
o'qituvchi mana buni to'g'ri qilsa, mana buni noto'g'ri qilsa deb turadi. Yoningizdagilarni ko'rasiz. Ha, loserlarni oltitasi ketib qoldi, biz qoldik, davay bosamiz bo'ldi. I o'sasizlar ko'ryapsiz, bir-birlarga solishtirib. Bu motivatsiya. I o'qituvchingiz tepib turadi, "Ey, sen kelmading o'tgan dars, boshingizga bir uradi, yo'q, fanni qilmading" deb. Bormi uradiganlar o'qituvchilar bizda? Yo'qmi? Urushmaydi. Xo'p. Ya'ni oson usuli shu. Endi qarang, o'zingizga oson usulini topish uchun bitta yo'li bor. Hamma odamlar 3 yoki 4 turga bo'linadi. Informatsiyani qabul qilishiga ko'ra. Birinchi turdagi odamlar bu kinestetlar, keyingisi audial, keyingisi vizual. Hop. Endi rasterovka qilamiz. Kinestetlar bu ushlab ko'rish yaxshi ko'radi. Nimadir? Ular elektron kitoblar o'qimaydi. Ular ana kitoblar sotib olsam deydi. Bunda var olasam deydi. Xillasam deb mazza qilaman deydi. Ular ovqatlarni o'zi pishiradi. Ular nimadirlarni o'zi yasash yaxshi ko'rishadi. Bu endi gendan, buni o'zgartira olmaysiz. Keyingisi bu audiallar. Ular eshitish yaxshi ko'rishadi. Ularni topish qiyin emas. Doim naushnikda yurishadi. Mamadagi osib olgan bo'ladi yoki AirPods turadi bitta tarafida. O'zi hech narsa qo'yilmagan, lekin doim turadi. Yo bitta quloqda yoki ikkita quloqda turadi doim. Yoki imkon bo'ldi deguncha naushnikni taqib oladi. Mashinada ham nadir eshitib ketadi. Ritm boshlanadi, shunday bo'ladigan bo'lsa, sekin har qayoqlarga qillashni boshlaydi. Bu audiallar. Ularga eshitib o'rganish yoqadi, eshitish yoqadi ularga umuman informatsiyani. Keyingisi vizuallar. Bularni blokbasterlarga qiziqishadi, ularni ko'zi bilan yaxshi ko'radi bularni. Oxirgi Marvel kinolarga borishadi, u effektini yorib yoribdi. Yoki chiroyli rasmlarga qarab turishadi. Yoki umuman chiroyli narsalarni yaxshi ko'rishadi. O'qishni yaxshi ko'rishadi. Kitob eshitamansa, ya men o'qiyman deydi, mundoq qaraydi, mundoq rasmlari bormikan deb qarab ko'radi. Chiroyli binodagi qarab ketadi ana. Hatto reklamni shitdimni tekshirib qo'yadi u. Bu vizuallar. Bu sizlarni kuchli tarafingizlar. Bom shunaqa bo'ldi mana. Reading yoqadi, deb o'qish, lekin listening yoqmaydi. Bom shunaqalar. Mana sizlar vizualsizlar. Sizlar vizualsiz. Sizlarga o'qish yoqadi, qarash yoqadi. Bom shunaqa audiallar. Men o'qimayman, men eshitsam mazza. Eshitsam zo'rda, men eshitib turaman soqotlar, bom. Ha. Kinestetlar bormi? Mashq qilib ko'radi, o'zim qilib ko'rishim kerak. O'zim ishlatdim. Bor. Ya'ni hamma ha, hammasida. Kimdadir qaysidir protsenti ko'proq, kamroq bo'ladi. Misol uchun men eshitish yaxshi ko'raman, audio olaman. 80% audio, 20% vizual olaman. Elektron kitob ham bo'ladi, men kitob xillashim shart emas. Shundan men maksimum foydalanaman. Ingliz tilini o'rganayotganimda 2012-yil boshlagan bo'lsam kerak, 2009-yilda boshlagan bo'lsam, hech qanaqa textbook bo'lmagan, hech qanaqa o'sha o'qituvchilar yoki umuman programmadan yurmaganman, faqat YouTube, o'sha Netflix bo'lardi u payt, Netflix ham uncha rivojlanmagan bo'lardi. Kino saytlar bo'lsa, nima bo'lsa ochib olardim, ko'rib o'tirardim. Hamma seriallarni ko'rib chiqqanman. Hozir menga siz o'sha serialni ayting, o'sha serial 2013-yilgacha chiqqan bo'lsa, ko'rganman o'sha serialni. Ko'rib o'tirardim. Agar ko'ra olmasam, eshitib ketardim. Serialni eshitganman. Qarang, tasavvur qiling. Qanaqa qilib? O'sha orqali keyin imtihonga bir 2 hafta qolganda tayinlanganman, tayinlanib 7.5 olib chiqqanman. Faqat esse yozganmanda, esseyga tayinlanganman. Savol bersam, 2012-yilda umuman qiziqqanman. Mana qarang, o'shanga ham kelyapmiz hozir. Menda ingliz tili maqsad bo'lmaganda, bitta serial bo'lgan o'sha payt, hozir yoshlar ko'rmaydi, Friends degan. Juda kulgili serial. Juda anu hazillari zo'r, sarkazmlari kuchli serial. O'shani ko'rish maqsad qo'yganman oldimga. Rus tilida ko'rib qo'yganman, rus tilida ingliz tili azvochka deb seriallarni ko'rganlar biladi, rasvo bo'ladi. Bu xuddi ruschada, inglizchada olingan serial o'zbekchada ko'rishga o'xshaydi. Ha. Keyin o'sha serialni ko'raman deganman, ko'rishni boshlaganman hamda. Oxirgi sezonga borganimda qarasam o'rganib qo'yganman. Keyin boshidan ko'rganman, yana so'zlarni qaytib ko'rib chiqqanman. Keyin yaxshi ekan deganman, boshqa seriallarga o'tib ketganman. Endi men audio olman, o'shaning uchun o'xshagan. Menga eshitish yoqqan. Bu hammaga ishlaydi degani emas. Kimdir o'qish kerak. O'qisa mazza qiladi. Olsin-da o'qisin. Endi mana mana shu yerda
o'z yoqtirgan ishingizni qilib o'rganishingiz mumkin degan joyga keldik. Men shunaqa o'rganganman, o'shancha o'rganish bilinmagan bu payt. Siz ham hozir boyiga 4-4 ta bolaga kirishingiz uchun, tashab ketganga 93% ga yoki tashab ketgan 8 ta bolaga kirmasligingiz uchun Mamatda nimadir turish kerak-da. Davayte shuni yulduzcha chizamiz. O'xshadi. Xo'p. Buni North Star dedi. Ya'ni o'sha maqsadingiz intilayotganda, Mamatda siz. Cho'chizam borman. Xo'p. I mana mana shu yerda ingliz tilida yotish kerak. Manda juda oddiy pritchina bo'lgan, shu serialni tushunishim kerak bo'lgan. Sizda qanaqadir boshqa pritchina bo'lishmi? Ha, endi u boshqa sabablar ham bor. No, boshlanishi serialdan bo'lganda. Chunki bizani institutda o'sha payt 2010-yil ingliz tilini biladigan bola 2 ta don edi. Endi bizanki medinstit edi-da, o'shanda ham bu ham sababdir, lekin 2 ta don edi. 7 yil o'qiymiz biz. 2 dona bola bilardi faqat. Kim mana konferensiya bo'yapti, kim boradi, biladi desa Men ko'tarardim, u yerda Bobur degan bola ko'tarardi. Bu ham zo'r ko'taraymi, ko'tarmaymi? Hozir endi ommalashib ketdi. Endi qarang. Mashina narsaga aylantirishingiz kerak. Bilmayman, gotovkani o'rganmoqchisiz, ovqat pishirishni o'rganmoqchisiz. Retseptlarni qaysi tilda o'qish kerak demi? Ingliz tilida. Bloger yoqadi. O'ris. Yoqtirmang endi ingliz tilida, inglizni yoqtiring. O'shani ko'ring. Vloglar ko'rish yoqsa sizga. Sayohatga kim qiziqadi? Arol Reshkani ko'radiganlar bormi? Xato qilmasin, nega ko'rasizlar? Rus tilida gapiradi-yu. Topinglar ingliz tilida gapiradiganlarni. Babi ko'ryapsiz, to'g'rimi sayohat videolarini? Babi ko'ryapsiz, qiziqasiz. To'xtatib bo'lmayapsiz, to'g'rimi? Ingliz tilida ko'ring. Bom serial zalipni chiqib qoladiganlar, turk seriallari, koreys seriallariga. Yo'qmi? Maladets. Xo'p, umuman serialga zalipni chiqib qoladiganlar bom? Yo'q. Kitob o'qiydiganlar bom, o'zi hozir shunday ham ingliz tilida, rus tilida, o'zbek tilida o'qiydiganlar. Mashina hammanglar. Kutmadım. Kutmadım. Burçede bittas. Burçede bittas kotarsa gerek var mı oğlum? Ben kitap mı? Bıra şuru okuyayım lan. Ya zor. İngilizce de okuş gerek şunu. Yani maksadiz var. Ben şu kitap okuşuz gerek. Mesela bitti kitap var. Değil. Değil. Kendine kitabı var. Maşhur. Kitap okuşu kopçuluğu şundan başlıydı. Kalk zavivayt duruzeydi ya. İngilizce de okuyayım şu an. Ha, o'qiyapsiz. Keyingizga o'ting, alximikka o'ting keyin. O'shani beginnerlar o'shandan boshlab o'tib ketaverasiz. Ba'zi kitob o'qiysiz, to'g'rimi? Ba'zi o'qiyapsiz. Ingliz, mana hozir o'zingizni kuzating. Siz birinchidan qaysi birisiz? Kimni eshityapsiz? Nimani ko'ryapsiz? Nima o'qiyapsiz? De, shunda ingliz tiliga o'girish iloji bormi yo'qmi? Bor iloji. Kim o'zini shu qovatgan ishini ingliz tiliga o'girish iloji yo'q deb o'ylaydi? Aytsam, men topib beraman ishlatish. Hozir qovatgan ishingizda. Bormi shunaqa? Menikida vahshiy iloji yo'q ingliz tilini aralashtirish iloji yo'q. Men mashinada sotaman, qanaqa qilib bu? Yo, gaplashishga chan bo'lgan etap ham bor-da. Hatto o'ki o'sha mashinada tuzatsangiz ham, kelajakda tuzatmoqchi bo'lsangiz ham ingliz tilini o'rganish iloji bor-da. O'sha ingliz tilli blogerlarni ko'rish kerak YouTube'da. Va bilish kerak-ku, yaxshiroq tuzatasiz. Yo, yaxshiroq tuzatasiz-da. Yaxshiroq tuzatasiz. Yo, men bittasini taniyman, faqat inomarka tuzatadi. Rus tilini bilgani uchun o'sha Rossiyadagi blogerlarni ko'rib tuzatishlarni o'rganadi-da. Faqat inomarkani tuzatadi, o'zi ham inomarka deb yuradi. Yaxshi pul topadi. Elementary bo'lganmi? Ha, elementary uruvinda bo'lganmi? Beginnerda ko'ramiz. Osha elementary uruvinda menga o'sha aloqa qilganda anov. Shu 50%ga tushib qolish ehtimolim bo'lgan. Voy tashab anov. Bo'ladi-yu, qiynalasan, so'zlar yotilgan so'zlaringiz birdaniga ko'payib ketadi. Keyin birdaniga grammatika qiynlashib ketib qoladi. Birdaniga tekstlar hammasini tarjima emasda ingliz tili bo'lib ketib qoladi. Mana shu elementary uruvin shunisi xavflidi. O'shaning uchun ko'pchilik ketib qoladi. Ana shu uruvinda bo'ladi, vaqt o'tkazasiz. O'tkazasiz. Mana misol uchun birinchi ruschada ko'rasiz, keyin inglizchada ko'rasiz. Siz u narsani esdan chiqarib yuborasiz uni inglizchasini ko'rguningizcha. Esdan chiqib ketmadi albatta. Sirozu ko'rib, to'xtatib, joyida tushunishga harakat qilib o'tkazib yuborsangiz, tezroq vaqt yutasiz-da. Ko'p bu janoz ko'radi-da. Men nimaga kino demadim? Mana qarang. Ha, zo'r mana shu gap aytdingiz, mana shuni aytib ketishim kerak, qarang. Men serial so'radim-a, lekin kino so'ramadim.
kino ko'ramiz-ku ko hammamiz, to'g'rimi? Lekin ingliz tilida kino ko'rish sizlarga ingliz tilini o'rgatmaydi. Kino o'rgatmaydi. Nega? Mana oddiy statistikani olamiz. O'rtacha kino 100 minut bo'ladi. Necha minutda gapirishadi? Shuni. 60 daqiqa. Kinoning o'ziga qarab, drama bo'lsa ko'p gapiradi. Masalan, sen bo'lma, anu ko'rib qoldim, yoki bo'lgan ekansan. Fantastika bo'lsa yoki Bayvik bo'ladigan ham kamroq gapiriladi. Anaqada Marvel kinolarida pashta gapirilmaydi, bilasizlar-ku. Portlash, hamma yo'q urushish, kimdir kirib kelgan, uchib kelgan, mana shunaqa. Demak, bu raqam 20 dan 40 foizgacha farq qiladi. Ya'ni siz mana buni 60 minutini spetsial effektlarni tomosha qilishga o'tkazasiz. Vaqtingizni. Samarasiz ketyapti-da. Xuddicha ingliz tilini o'qish uchun, o'rganish uchun kitob o'qiyapsiz-da, lekin kitobning yarmidan ko'pi rasm. U yangi rasm. Lekin kitob rasmini siz o'tkazib yubora olasiz. A kinoda qani gapiradigan joyga keldimmi deb o'tkazmaysiz-ku? O gapir, gapir qani gapirsin. A serialda shunisi yaxshi gapiradi ko'proq. Asosan gapiradi. Ya'ni mana boshda kino qilib ko'rmoqchi bo'lganman, xatoim shu bo'lganda, bittasini aksentiga endi o'rgandim, mana tushundim, tuyab qoladi. Endi tushundim deganda-da. Ha. Ha. Serialda bitta so'zni ishlatishadi, klishelari bo'ladi, takrorlanish. Endi bu o'sha serial o'zi shunda ham ko'rayotganlar uchun bu zo'r podskazka. Shunda ham serial ko'rasiz. Yotib oldim misol uchun. Shuni? Mana, yotib oldim. Shuni ingliz tiliga o'tkazib qo'ying. Tegiga subtitrini xohlasangiz o'zbek tilida, xohlasangiz rus tilida qilib qo'ying. Ya'ni hammani yaxshi ko'radigan ishi bor. Bormi shunaqa ish? Sizni to'xtatib bo'lmaydi shu ish qilayotgan paytda. Bormi? Farqi yo'q, Minecraft videolarini ko'radiganlar bo'lishi mumkin. Yoki chempionat o'yinlarini, chempionatini ko'radiganlar bo'lishi mumkin. Ana PUBG ni o'ynayotgan, boshqalar o'ynayotganini ko'radiganlar. Bor, foydalanish kerak. Sizni to'xtatib bo'lmayapti. Shu ishni qilyapsiz shundoq ham. Qiling, ingliz tilida qiling shuni. Qila olasiz. Mana shu narsa sizni boyiga 4 tani ichiga tushib qolmasligiga olib keladi. Endi boyiga narsaga qaytamiz. 6 dedim, IELTS dedim, 1000 soat dedim. Endi 7 nimaga 10%ligini ko'rib chiqamiz hozir. 7, mana mana shu 6 siz 7 bo'lish uchun savol sizga, qancha praktika kerak? 1000 qilib oldingiz uje, IELTS 6 olib oldingiz. 600 bor uje. 7 qilmoqchisiz. Qo'shimcha yana qancha shug'ullanasiz? Kimda qancha taxmin bor? 100, 200, 500, 100 soat yaxshi javob. 500. 200. 250. Ha? 400. 400 bo'ladi. Ha, yana 1000. Shunaqa. Bir ball, bir ball bo'ldi. Nimani farq? Bilasizmi nimaniki bunaqa? Bilasizmi mana qarang. 6 ga isla oladi, to'g'rimi? 5 lani olishmaydi. Bir ball. Buni sababi tilni 7 ga bilish degani bu o'sha radnoydagi bilish degani. Radnoydagi 1000 soatda bila olmaysiz. Bu radnoydagi bilasiz, o'zingizni tilingizdagi bilasiz, tushunasiz, his qilasiz deganida bu. Ana o'shaning uchun ham 10% odamga 7 dan baland oladi. Yana shuncha yo'l bosib o'tish kerak. Yaxshi angliya ham bor. Bu osonroq bo'ladi. Siz endi kitob o'qishingiz oson bo'ladi. Siz endi tushunishingiz oson bo'ladi. Siz endi qiladigan kundalik ishlaringizni ingliz tiliga o'tkazib yuborasiz. Oson bo'ladi, chunki angliz bor-da. Uje 3000 ta, 5000 ta so'z bilasiz. Shunisi bor. Endi 8 gacha. Bu yerda qarang, so'z boyligining farqi bor. Masalan, o'rtacha so'z boyligi 30 mingta, 40 mingta bo'ladigan bo'lsa,
o'rtacha so'z boyligi 30 mingta 40 mingtada ingliz tilida. U so'zlar ko'p, millionga yaqin so'z bor. Lekin biladigan, kundalik ishlatadigan, oddiy odam biladigan so'z 30 mingta 40 mingta. Universitet talabasi bo'lsa bu 50 ming 60 ming bo'ladi. Professor bo'lsa 70 mingdan ko'p bo'ladi. Ya'ni любой inglizni ola olmaysiz, любой amerikancha ola olmaysiz. Ularda ham o'zbeklarda ham mana har xil odamlar bor-da. Kam so'z biladigan odamlar bor, obrazovanniy ko'p o'qigan odam bo'lsa ko'proq so'z biladi. O'tda ham shunaqa. Siz mana bitta 6 da ingliz tilini biladigan darajaga chiqdingiz, lekin oddiy aholining darajasiga chiqdingiz. Maktab o'quvchisi bo'lishi mumkin, o'qimagan odam bo'lishi mumkin. Sizning maqsadingiz 7 universitet talabasi darajasiga chiqish. Universitet talabasi o'zbek tilida ham ko'proq so'z biladi. Ya'ni universitet o'qiganlar bormi bu yerda? Bitirganlar. Yangi so'zlar o'rganasizlar universitetda? His qilganmisiz shuni? Juda ko'p yangi so'zlar o'rganasizlar. O'zbek tilida o'rganasizlar yangi so'zlar. Xuddi shunaqa ingliz tilida ham, ha? Sohaga oid va umuman oddiy odamlar hayotda ishlatmaydigan so'zlarda. U akademik uruvinda ishlatiladi. IELTS 7 ham shuning uchun akademik uruvin. Siz mana bu yerda qo'shimcha ming soatni tilga emas, qo'shimcha so'zlarga akademik uruvinga ishlatasiz. 8 ga yana ming soat kerak bo'ladi. 8 olganlar O'zbekiston sharoitida 0.5% ham emas. 0 turibdi, men qaraganimda 0 turibdi. Ya'ni intilgan yaxshi, lekin yana 1000 soat unga ishlatgandan ko'ra, yana 1000 soatga qo'shimcha qanaqadir til o'rganganingiz ma'qul asli. Xo'p. Demak, bundan olgan xulosamiz nima bo'ldi? Oson o'rganish iloji bor ekan. Demak, olib turib kitob bilan xulash kerak ekan, to'g'rimi? Nima qilish kerak oson o'rganish uchun? O'zi shunda ham qotgan ishingiz bor-da? O'zi shunda ham qilyapsiz-da shu ishni. Bilmadim, kurs ko'ryapsizmi, YouTube ko'ryapsizmi, Netflixmi, kitob o'qiyapsizmi? Bitta odam ketyapti yo'lda-da. Chorsaga misol uchun. Siz chorsaga narsa berib olishingiz kerak. Orqasiga osib yuboring, shu sumkani boradi. Osonroq boradi-da. Chem men hozir mana buni olib borib qo'y desam yoqmaydi-da. Olib bormayman. Xuddi shunaqa narsa. Endi keyingisi, nazariya va praktika. Poetik til bu instrument maqsad emas. Ya'ni ingliz tili mamlaqa bo'lib qolish kerak emas. Siz u qaysidir maqsadingiz yo'lida bo'lish kerak. Bitta maqol bor, men juda ham yaxshi ko'raman. Bu hamma sohaga taalluqli, faqat ingliz tiliga emas. 1 soat yoki 1 kunlik praktika deydi, 1 haftalik nazariyadan yaxshi deydi. Balkim 1 oylik, balkim 1 yillik. Mashina haydash biladiganlar bormi? Ha, ko'pchilik bilar ekan, siz ham bilasizmi? So'r. Tasavvur qila olasizmi, mashina haydash kitob o'qib o'rgansa bo'ladimi? Video ko'ribchi? 2000 soat video ko'rsam o'rgana olmaymanmi? Va men har 2000 soat ko'rsam ha video bilan har bir kun xuddi shunaqa. Bir kun haydaganingiz, ha, mana haydashni biladiganlar biladi yoki velosiped uchishni ham. Bir hafta, bir oy, ba'zi sohalarda bir yillik teoriyadan yaxshi. Buni eslab qolinglar. Nima o'rgansanglar ishlatishga harakat qilishingiz kerak. Bu IELTS kam taalluqli hattoki. So'z o'rgandingizmi, shartta ishlatib yuboring. Siz o'sha beautiful so'zni o'rgandingiz bugun. O'qituvchiga qarab you are beautiful. Today. Today ham o'rgandingiz kecha. Esingizda qoladi. Beginnerlarga ajoyib bitta anaqa ko'rsatmoqchiman. Beginnerlar bormi gapirishni hali ham o'rganmagan yoki elementarylar? Bomb speaking pass bo'lganlar. Bu anaqa emas. Prosta sizlarga yordam bo'ladi hozir. Zo'r bittasini ko'rsataman. Shu praktikaning muhimligi haqida. Kim? Gapira olmaysiz, elementary bo'lib qoladi. Azgina-da, qiyin, qiyin. Yo'q, bu mana misol uchun oddiy gapirish o'sha beginner darslarida ta'riflashdan boshlanadi. Misol uchun what's marker deydi. Siz aytib berishingiz kerak nimaligin. Ha, nima bu? Nima bu? What's this? Deganda marker yoki tarjimasini aytadi kimlardir. Misol uchun what's this desam laptop. Okay, men ingliz tilida so'rayman. What's laptop deyman. Ha. Kimdir tarjimasini aytadi. Notebook deydi. Ha, mashqda beginner elementary o'qituvchilar harakat qiladi sizlarni, bizning o'qituvchilar ta'riflab ber deydi. Definition deydi, to'ppa-to'g'ri. Ta'riflab ber deydi. Beginner elementarydan qilsa bo'ladi bu ishni. Mashina qilgan odamlar tilda gapirganda muammoga uchramaydi, hattoki beginner elementary bo'lsa ham.
o'shani maslakiy praktikada ko'rsatib bermoqchiman. Joylardan boshlaymiz, joy nomlaridan. Xo'p, geolokatsiyaning belgisi bu. Bilmaydiganlar bo'lsa deyman. Xo'p, mana sizlarga oddiy formula. Hozir mana praktikani muhimligini tekshirib ko'ramiz. Gapiramayman dedingiz. Ismingiz nima? Ismoil. Xo'p. Joylarni ta'riflashdan boshlaymiz. Men misol kitchen nimaligini bilasiz, to'g'rimi? Oshxona degan. Men sizga hozir kitchen deyman, lekin siz uni oshxona demaysiz-da. Ingliz tilida ta'riflashga harakat qilasiz. Biz o'zimizni e'tibor bersangiz, yoshligingizdan eslasangiz, o'zimizni radnoy tilimizdan shuna qo'rganganmiz. Osmon nima desa, oy zid beradi. Uf, yana so'radim. Ha, osmon tepamizda turadi. Quyosh nima? Quyosh porlaydi, yulduz, mana shunaqa. Xuddi shunaqa bu tilda ham qo'llash kerak. Ismoilda men qarayman. Men formulani birinchisini beraman. Mamatga men aytgan so'zni qo'yasiz. Mamatga fe'l bilan o'sha joyda nima qilinishini yozasiz. Bo'ldi. Masalan uchun kitchen is a place where people cook. Yoki cook food. Yoki agar juda kuchaysiz, cook food every day. Sinema. Kinoteatr degani. Tarjimasini bermang, mana shuni gapirib ko'ring. Sinema. Ha, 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 beginner dedim. Oy. Oxim. Ha, elementary mi? Zo'r. Sinema is? Sinema is the place where people watch? Watch? No, TV mas. Movie. Bo'l, watch films. Qiymaskan, to'g'rimi? Ertaga yoki mana bugun atrofingizda nima bo'lsa hammasini gapirib ko'ring. Kim edi Asadbek siz beginner elementary desa? Park. Talk, walk, relax. Qarang, vaziyat keladi-da. Masalan uchun bitta so'z bor. Siz uni bilmaysiz. Mana misol uchun zal, gym. Shug'ullanish so'zini bilmaysiz. O'tda aytmoqchisiz, odamlar o'tda shug'ullanadi demoqchisiz, lekin shug'ullanish so'zini bilmaysiz. Aytib ko'ring, gym. Gym? Exercise. Hozir nima bo'ldi? E'tibor berdinglarmi, bermadinglarmi? Xo'p, gym so'zini o'rgandingiz. Exercise so'zini ham o'rgandingiz. Yana nima qildingiz exercise so'zini? Ishlatdingiz. Bo'yatdim, praktika muhim deb. Mana mana shu rejimda o'rganish, mana beginner elementaryda sizni tilingizni ochib yuboradi. Bu bitta joylarga. O'zi uch xil so'zlar bo'ladi. Joy bo'lishi mumkin yoki odam bo'lishi mumkin. Masalan uchun is a person who. Masalan uchun pilot. Pilot. Pilot is a person who flies. Flies. Grammatika ham qaytarilyapti, Tobir Aslam. Fly flies. Ha? Да, ho, qarang. Bu yerda точность muhim emas. Muhimi siz gapiryapsiz. Yosh bola, misol uchun noto'g'ri gapirib qo'ysa, yo'lbars mush utsa, ne u? Yo'lbars degan u, yo'lbars. U keyin amur yo'lbarsi. Nimasiz-ku? Gapiryapti, xursand bo'lasiz. Ha, bu mana boshlanadi, ya'ni uchadi, bo'ldi. Pilot is a person who flies. U yerda shart emas, u samolyotda 2 kishi bo'lib olib, yonma-yon turib, bir-birini poddirishga qilib uchiradi deb. Yo, bo'ldi, uchadi. Actor. Kinoda o'ynaydi. Plays in films, okay, movie. Grammatikamizga tushadi. Takror, takror, takror bo'ladi. Bu beginner elementarylarga zo'r formula. Ya'ni buni hozir bu yerda ko'rib olib, har kuni ishlatib yurish kerak. Bunga qarab, ha, projector. Bu endi hozir narsa-narsaga endi kelamiz. Joy va odam nomlarini bilib oldik. Qani kim men gapira olmayman ingliz tilida deb yurardi. Bom beginnerda shunaqa inson? Ismoildan so'radik. Yo'qmi? Zo'r xursandman agar gapirayotgan. Endi narsalarniki qoldi faqat. Xo'p, narsalarniki sal qiyinroq. O'shaning uchun oxirga yozaman. Is a thing
Yordan beri olsun. Four. Böyle demiş. O narsalarning tarifi. Nimaga ishlatiladi? Bo'ldi. Beginner va elementary uchun shu yetadi, gapirib olish uchun. Bizani maqsadimiz to'ppa-to'g'ri gapirish emas. Bizani maqsadimiz nima? Gapirib olish. Dekorativni izgiretlarni ko'rganmisizlar? Ko'chalarda, ya'ni otlar, haykallar, odamlar bunday qarab turadi, ko'rgansizlar? Savol sizlarga, o'sha kichkinaligida kesib qo'yishadimi o'shani? Shunaqa shakliga? Yo, o'sadi, u bardak bo'lib. Keyin ortiqcha joyini olib tashlashadi. Til ham shunaqa, trenirovka ham shunaqa, bilim olish ham shunaqa. Olasiz, olasiz, olasizda, zalga borganingizda oladi, semiradi, keyin kerakmas joyini olib tashlaydi. Voy, ma'lumotimiz ketibdi, olib tashlaymiz. Xuddi inglizlar ham shunaqa. Gapirishni o'rganib oling, xato gapiravering, mayli. Gapirishni o'rganing, keyin nima qilamiz? To'g'rilayveramiz, olib tashlaymiz. Boshidan to'g'ri gapiraman desangiz, xuddi shu rulga o'tirgan odamni, to'xta, znakka qir, qayil, parotni yoq, turmizni bos, va anuni qil. Bo'lganda u haydamaydi-da. Birinchi haydaganingizda esingizda ham bilan, velosiped haydaganingizda, mashina haydaganingizda. Rasvo bo'lganda. Lekin hozir yaxshi bo'lib ketdi. Xo'p. Kamerani etib ko'ramiz. Rasmga olish shoot bo'ladi. Yeting. Nima so'z o'rgandingiz hozir siz? Shoot. Rasmga olish, videoga olish. Esdan chiqmaydi bu so'z endi. Sizga kerakli paytda yordam bergan odamlarni esdan chiqarasizmi, chiqarmaysizmi? Hech kim mana hali ham esimda-da, shu imtihonda kimdir hatto bitta ruchka berib olgan bo'lsa, DTMga bitta telefon olib bergan demangiz imtihonga. O'sha odam hali ham esimda, ishlatmaganman baribir. Yoki IELTS imtihonida hayajonlanganimda suv olib bergan bittasi. Yoki o'sha poddershka qilgan ota-onam qiyin paytlarda hammasi esimizda turadi. Bizga kerakli paytda kerak bo'lgan odam, yordam bergan narsa esimizda. Biz qidirgan paytimizda kelgan so'z, qidirgan so'zimiz esda qoladi. O'qituvchi sizga 100 ta so'z yoki 20 ta so'z berib yuborsa, yodlaysiz. 2 kundan keyin mundoq qaraysiz-da. Nima duriladi? Nima, men shuni bilarmidim deysiz-da? Nega? Chunki kerak emas bo'lganda sizga yodlamagansiz-da. Kerak bo'lgan so'z yaxshiroq yodlanadi. Mana shu formulani beginner elementaryimiz ishlatsa, 1-2 oyda sayrashadi. Rasmga olmadi chot hech kim. Yodlab oldimi deyman. Xo'p. Tushunarli, demak praktika qilamiz. O'zi guruhda o'qishdan maqsadim shu-da. 2 ta, o'sha 3 ta yoki 5 ta guruhdagi odam ingliz tilini o'rganish uchun guruhga keldi. Lekin ular o'zbek tilida gaplashyapti bir bilan. Bular yutyapti, yutqizyaptim. Yutqizyapti. Yutqizmaymiz. Xo'p. Nechta so'z yodlasam yetadi? Nech soat o'qish hal qildik, motivatsiyani hal qildik. Nima uchun o'qish hal qildik? Qanaqa qilib onsan o'rganishni ham hal qildik. Endi ba'zi raqamlarni bilishimiz kerak, to'g'rimi? Kimda qanaqa tasavvur bor? Nechta so'z yetadi deb o'ylaysizlar? Mana bemalol gaplashish 6 ga misol uchun. 5000 zo'r raqam. 3000. 3000 ko'rib oldingizmi? Yo'q, zo'r, to'g'ri raqam aytdingiz. To'ppa to'g'ri. Zo'r raqam, to'g'ri raqam. 3000 ta so'z. Kuniga 10 ta bo'lsa qancha vaqt ketadi? 300 kun, 1 yil. Lekin yaxshi yangilik bu 1 yil yetadi. Yomon yangilik ham bor. Esdan chiqqan. 10 ta so'z yodlay olmaysizmi? 10 ta. Endi u qaysidir so'zlarga dedi. Yo, u hamma so'zga ham tushmaydi u. Hamma. Yo, zo'r, zo'r usul. Rivojlantirish usuli. Ha. Ya'ni shu 3000 ta so'z 5000 ga ochish uchun kerak. 3000 dan 5000. Hozir qilganimizda ishlatishingiz kerak. Agar bitta narsani qo'yinglar, mana bitta so'zni sizlar yodlab olishingiz uchun 6 marta uchratishingiz kerak o'sha so'zni. 6 marta. Daraxt so'zini yodlamoqchi bo'lsangiz, tree so'zi misol uchun, tree so'zini sizda 6 marta uchratishingiz kerak agar ishlatmoqchi bo'lmasangiz. Bo'ladi. Yoki 6 marta 6 xil joyda o'qishingiz kerak.
Kimdir yetiş kere, işçiyiz kere. Eğer siz işletmeseyiz, rasim ne oldu şimdi miydi? Yani, ben işlettiniz de kovattı. İşletmeseyiz, ben şu 6 metre çöre çıkmaya mecbursuz. Demek ki, itego, sizge 3000 temez, 18 bin de söz yotlaş kere, bop kalede. Yani, kayıtı korur çizik sabıge, 13 çizik sabıge de. Şu an için işletiş gibi bu kayıtı attı. Ve günlük 10'da 20'de yatılı olsaydı, yarım yıl, bir yılda su kereli sözden yatılı olasaydı. Lakin bu 3000'de şu IELTS 6, 5 yarım gibi yetedi. Yani 3000'de koşuşumuz kereli, işte bize hakla atken, silah hakla atken, 7'de gibi arış için. 3000'de de, lakin benim anlar için kino olan, kitap olan, o kalisli, hakla gelen, şu blog ilan alıp, koru olasaydı, bu yakışı yengeli. Şu an için ben bundan başlayış kereli. Benim aslında yapış için 20'de söz bilişi yeter. Birinci günden yapış kere. Ya, yaş bölgenin bilesin ama bir yaşlı, bir yaşlı bölge. Ozu yüzde söz bilet. Doğru mu? Bağ mı cennili? Ozu yüzde yüzde yüzde. Tüm miydi de ağzı? Uçandan organ iş kere. Yani. Tüm miydi? Ozu yüzde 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 söz bilet. Pasif ne organ yanında? Altı babar kopya hınat kere. Şu an çok aktif ne organ iş kere. Formula ne mi bu attı? Hakkı gençimizi kılıp korup organımız. Kime uçta seriallık organımızı, kitapta organımızı kim gelir? Yapır veremiz. Ha, ameliyat. Hop. Hata kıvası mı bu yakışı? Ne ki yakışı? Topu tor. Bu topu hemen makalı bir kere getirilmeyi bu motivasyonu. Ma kaç dört yılda hata yapırken adamı görsem, hürmetim hoşa düşüyor adamı. Ne ki? Yok yok yok. U organ metkian bolishan mumkin, to'g'rimi? Mana rus tilida xato gapiradiganlar bor, o'rganmayaptilar. U bittadan ko'p til biladi. Bittadan ko'p til biladi u odam, ha? Harakat qilyapti. Ya'ni qaysi tilda odam xato gapirayaptimi? U demak, bittadan ko'p til biladi. Bu yaxshimi yo'qmi? Yaxshi. Shu 30 mingta odamga ingliz tilini o'rgangan ekan, bu ingliz tilini eng ko'p o'rgangan tilda. 90%, 95% odam o'rganmayapti til. O adam hata yapıyor İngiliz dili diyene, ne diyene? Bana karıcı adam koydu. Organ attı diyene. Bu yakışı engeli. Bu yakışı, kursan bol iş gerek. Hata kıvası mı? Demek siz organ var. Organ metken adam hata kıvıydı. Hata kıvı yapsız mı? Demek bol da siz bana toçaya geldiniz. Osma yapsız. Diğer ne bu bol dizdi? Fakat paski yetiş böyle. Bu ay 35% kırıp kalış ihtimaliz vardı. Ko'pchilik o'sha xatodan qo'rqib ham gapirmaydi. Gapirish kerak. O'sha ani yosh boladan 4 ta so'zni o'rganib olib, o'rganish kerak. 4 ta so'z o'rganib olib gapirish kerak. Aylantirish kerak o'sha so'zni. A kitchen is a place where people cook. Cinema is a place where people watch films every day. Yes. Ha, o yuribsiz, ha? Oh, merit is people place where people study English. Oh, cafe where people drink coffee. Coffee is a thing for drinking. Qiyin mi? Bir hafta qiling shuni. Bir hafta qiling, men bir hafta qilgan bolalarni bilaman-da, taniyman-da. Muammo bo'lmaydi shu speakingda. U mana shu yani 50% tashab ketmaydiganlarga tushib oladi, ketdi shu bilan sinib ketadi. Chunki tashab ketadigan bolalarni asosiy sababi speaking. Mana biz imtihon olamiz. Grammar'dan otadı, vocabulary'dan otadı, bana IELTS'ı kodkallayan bilet. Hatta IELTS'den muamma speaking. O beginner'deki muammasını bir yarım ile otu bu upper'ı yaparken bilet. Speaking muammasını. Gapırış gibi öyledi, kıyneledi, hatadan korkadı. Var mı öyle diyeli? Aha. Doğru. Korku da var. Hamma qarab turganini uyaladi. Men biraz xato gapirdim, lekin sizma deyla prosta. Ha, doğru, doğru. Topa doğru. Lekin bitta o'zsan, bitta so'zni aytasiz, uyaladi. Doğru. Qo'rquvni yengish. Hop. O'zi bilan o'zi kim gaplashib ko'rgan? Nima tilda gaplashasizlar?
Ben yaxshi ko'raman de, o'zim bilan gaplashishni. Uyushtiraman o'zimni. Men bugun qilgan xatolarimni ham o'zimga o'zim eslataman videoni ko'rib. Jinnimisan deyman. Keyin yo'q jinnimasman deyman. Keyin yo'q san jinnisan deyman. Qattan bilasan deyman. Mana o'zing bilan o'zing gaplashyapsan-ku deyman. Keyin dialog odam o'zi miyasida o'zi eng ko'p bo'ladi-da. Dialog. Omma oldida gapirish siri bir dona o'zi. Bu sırrı ben çünkü bitkendim ki, cüde hem kursam ben, şu ders verişi başlayandım çünkü bitkendim. Amma aldı da yapar işi sırrı, bu kudda amma aldı da yapar mı etkendi yapar iş. Bitti o ziyi turgendi yapar iş. Hiç kim yok diye yapar iş. İngiliz dilde hem, kudda şu formülanı kollasıyla böyledi. Uyalmasdan gapirish uchun tasavvurning hech kimi yo'q. O'zingizga o'zingiz gapiryapsiz. Sizlar prosta buni qila olmaysizlar, nimaga? O'zingizlar bilan o'zingizlar ingliz tilida gaplashmagansizlar-da. Balki o'zingizlardan ham yorarsizlar. Balki motivatsiya yo'qdir o'zingiz bilan gaplashishga. Ovozimni tushib ko'rganda menda bo'lgan, birinchi darsdan yozib ko'rganimda ovozim yozgandek o'zim uyalib ketganman. Odamlar o'zidan uyaladi, misol. Men o'zim ovozim o'zimga yoqmas edi. Keyin o'zi şu 80% odam yoqmasa ekanda o'zini ovoz. Keyin atrofdagilar eshitib ko'rsam, "Yo, normalli" deganda. Ha, normalli ovozing deganda. Chunki bizning o'zimiz ovozimiz o'zimizga bas bilan chiqadi. Mana bitta suyak bordi, bas beradi. Chetdan qaraganingizda, "Uy" deysiz. O'rganmagansiz ovozga siz. G'alati eshitiladi. Qani kim o'z bilan ingliz tilida gaplashgan o'zi? Gaplashganmisizlar? Endi muammo emasmi, omma oldida gapirish yoki ana muammo emas deyman endi. Mana qo'l ko'tarmaganlar ham qilib ko'rsin, o'zi bilan ingliz tilida gaplashib ko'ringlar. Farqi nima urmang bo'lsa ham, IELTS bo'lishingiz mumkin, upper bo'lishingiz mumkin, beginner bo'lishingiz mumkin. Beginner bo'lsa mana formula. Hammom o'zida 1 soat ketadigan material bor. Oh, shampoo is a thing is for washing hair. Soap. Oh, ketdi soap. Nima qilardi soapni? Soap nima edi o'zi? Hamma yo tozalash ushbob ketib qoladi-yu. Oshxonaga kirasiz, ketdi. Oyingiz hayron, nima qotdi bu o'g'lim? Kecha seminarga boruvdim. Ko'chada qolib ketdim. Ya'ni omma oldida gapirish uchun birinchi o'zi gapirish xatoda mana bitta odam mana siz bilan men gaplashishga qanaqa trenovka qilaman? O'zim bilan gaplashishim komfortni bo'lmasa-da. Xuddi shunaqa narsa. O'zingiz bilan gaplashishingiz komfortni bo'lishga diktofonni qo'yib qo'ying. To'g'ri gapirib bering bugungi voqealar haqida. Bugun mana mamlaqa bo'ldi. Az degani chiqib olib gapirdi. 1000 soat kerak ekan. Rasa kuldirdi bizani. Lekin men kulmadim men. Bilaman-da, hammasini. A? Siri bilanmi? Siri bilan gaplashsanglar bo'ladi ingliz tilida. Bizda paytda Siri yo'q edi. Siri 2014-yil chiqqan, 2015. Qarang, sizlarda bordi, kulmaydi-da ustinglardan. Sizlar menda iPhone bo'lmaganda u payt sodda student bo'lganman. Kambag'allikda student edim. Kim bo'ldi boshlab ertadan o'z bilan gaplashish? Kim? Motivatsiya qilmadimmi hech kim? Qilinglar. Menda eng katta o'zgarishlar o'zim bilan gaplashishdan boshlangan. Hozir men o'zim bilan gaplashaman ham, o'zim bilan yozishaman ham-da. Mana hozir noutbukimni o'shanga olib keldim. Bunga uli bo'lmadi, ko'rsata olmayman. Xo'p. O'zim bilan o'zim gaplashganimni men yozib boraman. Mana logbook. Ko'ryapsizmi hammaga? 2021-yil. Xo'p. Bu aprel oyi. Aprel oyida misol uchun mana 1-aprel, mana 29, 30, 31. Xo'p. Endi buni bunda oladigan bo'lsa aprel oyini. Mana shu yerda hammasi mana bir kunlik bo'lgan voqea yozilyapti. O'zim bilan o'zim gaplashyapmanman. Bir kunlik voqea bo'ldi mana. Mana mana bugun vaqtim bo'lmadi. Bugun 4 ta narsa yozdim. Mana mana kechagi. Ko'rasizmi qancha narsa yozilgan? Buni ichiga bitta kirib ko'rsangiz, mana yozilgan hammasiga narsa. Ko'rasizmi? Yo'q. Hamma narsa. Mana bugun. Bugun mana seminar haqida yozaman bir ikki varoq.
Unaqa voqea bo'ldi. Ikkitasi turib olib, meni kameraga oldi. Bitta bola burchakdan turib bo'lmag'ir savollar berdi. Ismoil yordam berdi prezentatsiyamni to'g'rilashga. O'rtada elementary qiz zo'r bilar ekan. Yozib chiqaman. Bu menga ham ingliz tilini ham yaxshi bo'ladi, ham chunki yozish tarafga qo'yman. Endi men hozir shunaqa aytibdi-manda, men yozishni o'rganyapman hozir. Blog yurityapman. Shu blogimni yozishga, yaxshiroq yozishga harakat qilyapman. O'zim sizlarga aytayotgan prinsipdan kelib chiqib, o'rganish uchun qilish kerak. Yozaman men shu yerga yozaman. Ya'ni o'qimayman-da, qanaqa yozish kerak, nima bo'lsa yaxshi bo'ladi, nima bo'lsa o'qiydi emas-da. Yozaman. Gapirish o'rganish uchun ham demak nima qilish kerak? Gapirish kerak. Eshitish o'rganish uchun eshitish kerak. Gapirishga hozir siz bilan boshqalar bilan uyalyapman. Mana Ismoil, o'zingiz bilansiz, shu paytgacha ingliz tilida necha minut gaplashgansiz? Mana muammo shu yerda-da. Siz birinchi o'zingiz bilan gaplashing. 10 minut. Yo'q, ingliz tilida, o'zbek tilida endi har kun gaplashasiz. Hozir ham gaplashyapsiz. Nimaga bu savol beryapti bu? Boshqasi yo'qmi? O'sha ingliz tilida qiling, 1 minutdan boshlang. Fikrlashing. Bu keyin fikrlash o'tadi. Birinchi gapirish bo'ladi, keyin fikrlashga o'tib ketadi. Fikrlashga sразу qiynalasizlar. So'z yetishmaydi. Xo'p. Demak, xatodan qo'rqmaymiz. Hamma xatoni o'zimiz bilan gaplashganda qilib olish kerak-da. I beautiful. This is. 2-3 marta. M qolib ketdi, bilaman, buni beginnerlar ham biladi. Zato keyin safar you beautiful deyasiz-da, qo'rqmaysiz. Chunki uverensiz-da, u harakat taftor qilgansiz-da, you beautiful, you great. Come here. Ketdi mashinaqa qilib. Chunki siz aylantirib olgansiz, praktika qilgansiz. Xo'p. Endi qizga joy keldi. Mana endi savol bersanglar bo'ladi. Bo'lsa nabododa, endi bo'lsa. Yo'q bo'lishi ham mumkin. Mikrofon uzatib yuboringlar. Mikrofon studio. Aha. Aha. Zo'r. Ha, boyga qarang. Men sizga qanday maslahatim? Grammatikani o'zingiz bilasiz. Bu bilmaganingizdan yaxshi. Bilmaganingizdan yaxshi, prosta speaking rivojlanmagan. Bu eski maktablarda shunaqa o'rgatilgan. Speaking alohida o'rgatilgan. Birinchi grammatika so'z o'rgatiladi, keyin speaking imtihonga tayyorlanayotganda kerak bo'lmagani uchun o'rgatmaydi. Ana shunaqa sistemada o'rgangansiz-da. Yaxshi tarafi grammatika bilasiz, noldan boshlash kerak emas. Yomon tarafi o'ylashingiz ko'payadi, naborat. Ya'ni to'xtataveradi, anuvchi, voy, mamachi. O'shaning uchun bitta yaxshi yo'li bor. Grammatikani boshqatdan praktika bilan o'rganib chiqishingiz kerak. Oddiy misol, there is watch. Aslida there is around tushuntiraman. There is watch. There isn't watch. There is projector. There are cameras. There are students, people, boys, girls. There is Marfat, no, girl. There is board. Yeah? There is eraser. There is there isn't eraser. There are erasers. There are temasi elementary o'tiladi. Beginnerlar bormi oramizda? Tushundingizmi haqida gaplashganmiz? Ha, o'tgansiz. Beginnerda bor-a? Bor ekan. Yaxshiroqmi tushunish? Qani formula ishlatdimmi? Mana shunaqa boshqatdan o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi. Praktika bilan-da, mana men buni bekorga yozib bermadim-da. Bajarish, bir kun bajarish, bir hafta teoriyadan yaxshi. Hattoki bir oy, ba'zan bir yil. Tilda ham xuddi shu ishlaydi. Ya'ni prosta mana shuni takrorlang bo'ldi. Zero-zeroga qaytmaysiz umuman. 102 ni bitta shunaqa qilib chiqing. Hayotiy bo'lsin faqat u, osmondan olmang. Men o Gavayda yashashga o'rganganman. I used to live in Hawaii. Bu ishlamaydi, chunki haqiqatdan uzoqda. Men sizga mana hozir haqiqatni ko'rsatganim uchun hamma tushundi-da. Endi nima savol bor? Mikrofon otib oling. Bu prezentatsiyamizning ikkinchi qismi. Ha, bu alohida tayyorlab kelganman. Bunga 20 minutlik alohida prezentatsiyamiz bor. Zo'r. Kimda nima bor? Savol. Bu yoqqa.
Telegram'dan jo'natib oling. All states'da adam kolu tegen dersen bir şey olmaz. Boyga aytganimda jarayon menga ingliz tilida kerak bo'lmaganda. Ha, yo, menga shu tibbiyot sohasi odamlar ham serial ko'radi-ku. Menga o'zini sohasi sho'ng'ib ketadi mana. O'zini IT sohasi-da. Minister kerakli bo'lgan. Siz tibbiyot sohasi. Ha. Bu mana mandagi o'sha paytdagi o'zga o'sha paytdagi holatim, hozirgi holatim ham bitta narsada qiziqa olmayman-da. Ano, bo'ladi-yu hamma narsa qiziqadigan odamlar. Shunaqa, deyanu, ya'ni bitta narsaga emas-da, ya'ni har xil narsa qilib ko'rsam-da, shunaqa qiziqqanman. O'shaning uchun ham tibbiyotdan vaqt ajratib o'rganardim-da. Misol, kuniga 2 soat ajratardim. O'sha payt til o'rganishga serial ko'rardim endi, tan olaman, sizga o'xshab, anu shug'ullanmaganman. O'shaning uchun ham ko'p vaqt ketib qolgan. Men agar o'shanda shug'ullanib ham serial ko'rganimda 2 barobar tez bo'lardi. O'sha narsaning uchun ham, ham o'qiganim uchun ham sekin o'rganganman-da, vaqt ketib qolgan. Mana hozir aytyapsiz, seminardan borib turib buni qilishga Top doğru. Zor soru verdi İsmail. Motivasyondan fayda yok. Bir hafta iki hafta var adı. Uzak en zor motivasyon. Çünkü sisteme kuruşuyla kere. Ben de bu ay kurs kenarsam ama aslında ben sistemimde. Her kundli maksadıyla bozum buldu. Katta maksadı onu değil. IELTS 7 alışım kere. Ağustos'ta. Hamma shunaqa maqsad qo'yadi. Sentabrda, keyingi yil. Va o'sha 3 oy qolganda kelgan ham o'sha maqsad bilan keladi. Chunki hali vaqt bor-u, hali vaqt bor-u deydi-da. Keyin vaqt qolmagandan keyin keladi. O'shaning uchun siz uzoq muddatli maqsad qo'ymang-da, hozirgi etapda. Bir kunlik maqsad qo'ying. Bir kunlik maqsad deylan aytdimmi? Misol, Ismoildan kelib chiqamiz. Ismoil holatini hozir keys qilib olamiz. Ismoil, hozir beginner siz-a? Qachonga siz ingliz tilini zo'r bilishingiz kerak? Deylik, o'sha IELTS 7 bosqichida. 2 yildan keyin necha kun vaqtimiz bor? 600 kun deylik. Dangasa bo'lgan kunlaringiz, anu zerikkan kunlaringiz, kasal bo'lib qolgan kuningiz, artib tashingizda 600 kuningiz bor. Rus tilini bilasizmi? Yo'q. 1200 soat deymiz. Kuniga 2 soat praktika qilishingiz kerak. Agar siz hozir 2 soat praktika qilmayotgan bo'lsangiz, o'zingiz kelajak uchun qiynamas. Ya'ni qaysidir kun keladi 3 soat, 4 soat, 5 soat shug'ullanishingiz kerak bo'ladi. Yo'masam o'sha maqsadingizga olmaysiz. Yoki maqsadingizga yeta olmagandan keyin o'sha boyiga 50% ga tashab ketadiganlarni tarafiga o'tib olib, boshqasi burib ketishingizga to'g'ri keladi. Ya'ni hozirdan plan qilamiz. 2 soat kuniga. Bu darsni ayirib tashlaymiz umuman. Xo'p, darsga kelsangiz bu faqat bonus. Buni siz o'zingiz borsiz deb hisoblaysiz. Dars sizga motivatsiya beradi, sistema beradi. Xo'p, endi shuni bo'lib oling. Siz ko'rish yaxshi ko'rasizmi, o'qish yaxshi ko'rasizmi, nimani ko'proq yaxshi ko'rasiz? Hammasi bo'l, bir xil tengga jetasiz. 30 minut serial ko'rasiz demak, kelishib olamiz. 60 minut deylik. Subtitrlarni qo'yib ko'rasiz, tushunadigan tilingizda. 60 minut, 30 minut kitob o'qiysiz, reading. 30 minut speak. O'yinga qarab, boyiga mana formulani ishlatib o'zingiz-o'zingiz gaplashasiz. 50 ta so'z yozib olasiz-da. Stadion, kutubxona, muzey, hamma so'zlarni yozib chiqasiz, ta'riflab chiqasiz. Speaking bo'ladi sizga. Mana mashina ishi. Har kun qilasiz, bo'l. Mashinani bugun bajardingizmi? Bo'ldi, zo'r. Unuting, bo'ldi boshqa narsa. Ertasi kun keladi. Mana sizlarga ham har kunlik speaking vazifangiz bor. IELTS o'qiysizlar, lekin speaking qilasizlar. Har kun qilish kerak bo'ladi. Bu hozir beginnerda ham qilasiz. IELTS ga borganda prosta siz hozir oshxona, muzey oddiy temalarni gaplashsangiz, IELTS o'rganishga borganda global isib ketish, quruqchilik, misol uchun internet, texnologiya, mana shunaqa jiddiyroq temalarda gaplashasiz. Farq shunda bo'ladi, lekin xuddi shu praktika ketadi. Yo, buni qilish qiyin emas. Doimiylikni ushlab turish uchun nima qilasiz? Mana mashinani siz kunlik vazifa qilib olasiz, bo'ldi. Doimiylikni sal kamroqdan sekin farqi yo'q. Xohlasangiz boshda kamaytiring, lekin keyin oxirida ko'paytirish kerak bo'ladi. Mashina ushlab qolishmi savol? Mashina ushlab qolish uchun mana mashina qilmasangiz siz o'zingizni jazolang.
Aka, uka kim bor uydi? Bor atamiz berib qo'yib tashlab turadi. Bitta o'zingiz, kimdir bormi yoningizda? Ota, ona bitta o'zingiz yashaysizmi? Bo'lmapti unda. Hop, kursdoshlaringiz, o'rtoqlaringiz bormi? Universitetda bor. Bor. Mana senga. Mana shu ishlarni qilib bo'lsam, qaytarib berasan. Bo'ldi. Mana motivatsiya sizga. Yo'q. Qaytarmaydi, yo'q. Kerakmi? Mana buni qilish qiyin bo'lishi mumkin, o'rtog'ingizga aytasiz va agar mana shuni qilmasam, senga shu pul deysiz bo'ldi. 50 ming bermayaptimi? Boydir siz, 50 mingiz hech narsa emas tur. 100 ming bering. Shunaqa qilgingiz keladi. Yo, endi shuni ham qilmoqchi emasman. Shu menga qanaqa unda o'sha ichkaridan xohish yo'ngiz sizlarga deb unda bilmadim. Unda o'sha majburimiz o'rganmaymiz-da. Ya'ni xuddi bu nimaga o'xshaydi? Hammani majburlamaymiz. Bizning maqsadimiz o'sha kelganlarni o'qitish. Ko'chadan olib kelib, sangiz sizlar o'rganishing kerak. Yur, demak foydasi yo'q. O'zida bo'lish kerak motivatsiya. Hammanglar bo'tga o'zingizlar kelgansizlar, to'g'rimi? Kim buvisi, buvisi majburladi? Dodasi, adasi, akasi majburlaganlar bor. Tashab ketadi ular. Uzoqqa bormaydi. Qiyin. Berasmi pulmi? Tushunali? Yo'q, men boshida shunaqa qilganman. Menda endi aka-ukalarim bor. Undan tashqari o'sha kim yonimda bo'lsa, berardim mana deb. Qilaman, qaytarib berasan. Hozirgacha mana vazifalarim bor. Ya'ni bu endi ingliz tiliga sizga berdim. Men o'zimga shu qo'yilgan 1 yillik, 2 yillik maqsadlarni mana misol uchun deylik, yil oxirigacha o'rganishni maqsad qilgan bo'lsangiz, bu minus. Nega? Chunki yil oxirigacha hali 6 oy, 7 oy bor-da. Sentabrda boshlayman. Oktabrda boshlayman. Ha, cho'zuvradi. Keyin keladi bizga. Aka, 2 oy qoldi-da, shu IELTS nimadir qilaydi-ku. Deydi. Sizda 2 yillik vaqt bor. 6 mingta so'z yodlashingiz kerak. 600 ga bo'lamiz. Shunga plus 10 ta so'z qo'shib qo'ying. Hmm? 6600 ga bo'lsa 10 bo'ladimi? Necha bo'ladi? 10 bo'ladi. Hmm. Buni hamma raqam o'zidan kelib chiqadi. Sizda qancha vaqt qoldi, sohiba? 1,5 yil. Bo'lmasa 1200. Xo'p, 1000 ni bo'ling siz. 1000 ni bo'ling 500 ga. Siz raqamingiz kelib chiqadi-da. Boyiga o'zingizni nima yaxshi ko'rishingizdan kelib chiqib, agar faqat eshitish, ko'rish yoqsa serial qilib yuboring, hammasini farqi yo'q. Siz darsga kelyapsiz, bu plus bonus bo'ladi. Kitob o'qish yoqsa hammasini kitob qilib yuboring. Lekin mana boyiga praktikangizdan chiqarmaydi. Speaker. Nima savollar bor yana? Bo'ldim? Hammasi tushunarli? Yoki hammasidan chiqib ketdi? A? O'qish faqat. Ko'p o'qigan odamdan yaxshi deylar chiqadi, yaxshi ta'riflar chiqadi. O'qigan odamdan misollar kelaveradi. Faqat o'qish kerak. Endi o'sha iloji bo'lsa ingliz tilida o'qish kerak. IELTS o'qiyotganlarga maslahatim shu ko'p o'qish kerak. Hamma narsani yechimi. Ko'p kitob o'qish kerak. Bu juda individual narsa. Menga qolganim yaxshi bo'lishi mumkin. Sizga ketganingiz yaxshi mumkin, bo'lishi mumkin. Sizga ketib qaytib kelganingiz yaxshi bo'lishi mumkin. Sizga ketib yo'qib ketganingiz yaxshi bo'lishi mumkin. Hammaga har xil. Kimdir bitta o'g'il, kimdir yettita o'g'il, misol uchun. Kimdir borsa, qaytib kelsa zo'r o'zgarishlar qiladi. Ya'ni shunaqa. Ha, bu individual, juda ham individual narsa. Bu anu o'tirib siz bilan yarim soat konsultatsiya qilishimiz kerak. Hamma kartalarni ochasiz. O'tirib keyin dardlashamiz. Bu javobni yo ketish kerak degan javob yo'q. Chunki agar maqsad ketishdan bilim bo'lsa, bilim tekin onlayn turibdi. Til bilsangiz, Garvard tikam turibdi, Stanford tikam turibdi, Oxford tikam turibdi, to'g'rimi? Tekinga turibdi. Agar maqsad ketishdan bilim bo'lsa. Ishlash bo'lsa, xuddi shu Amerikada, O'zbekistonda turib ishlayotganlar bor. O'sha pulini topyapti, bu pulini ishlatyapti. Ya'ni ko'proq IT sohasida, freelance sohasida, marketing sohasida. Ya'ni bu hammasi maqsadga bog'liq. Nima ketmoqchi o'zi, nima qilmoqchi, uyda sharoit qanaqa, ketmasa nima bo'ladi? Shuning uchun bu bizani temamiz emas, lekin yaxshi tema gaplashsa bo'ladi. Xo'p. Bo'ldi, savollar yo'q bo'lsa, yo'qmi to'chini? Time management haqida ham gaplashamiz oxirida. Bo'ldi. Kim? Ha. O'rtog'im bor.
gramatikani çok iyi biladi. Hamburg'ga endi o'tsa kelaman. Oxford'ga topshirmoqchi. Gramatikani yaxshi biladi, lekin aytadiki, men gramatikani zo'r, speaking umuman. Gramatikani zo'r o'rganaman dedi. Men Oxford'ga topshirmoqchi edim, men speaking o'rganaman. Yo'q, men gramatikani o'rgatmayman, men speaking o'rganaman. Speaking. O'shanga qanaqa zo'r, mana qarang. Ingliz tilida qaranglar. Ingliz tili любой til ham bo'linadi. Speaking bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Reading bo'lishi mumkin. Listening bo'lishi mumkin. Keyin writing bo'lishi mumkin. Endi shu yerda savol. Agar tasavvur qiling, bittasini yoki ikkitasini zo'r rivojlantirish iloji bo'lganda yoki rivojlantirish kerak bo'lsa, qaysi birini rivojlantirgan yaxshi? Hop. Yaxshi javob. Speaking eng qiyini. Speaking bilan writing. Chunki agar speaking bilan rivojlangan odam listening yaxshi. Ingliz tilida faqat bitta ish qila olasan deganda, siz qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Men to'g'ri javobimni eshitmadim. Men praktikamdan birinchi o'rinda reading. İngiliz tili de informatsiya ko'p deyapmiz. Aytamiz, juda ham ko'p informatsiya deyapmiz. Bu informatsiya qanaqa ko'rinishda bilasizmi? Nima ko'rinishda? Tekst ko'rinishida. Kitob bo'lishi mumkin, blog bo'lishi mumkin. Mana aytishliklar biladi. Zo'r o'qish bilsangiz bo'ldingiz, bo'ldi ishingiz bitadi. Sizdan hech kim gapirish so'ramaydi. Ya'ni ish gapingiz yetkazib bermoqchi bo'lsa, tarjimon sizni vazifangizni bajaradi. Hop, institutga o'qishim kerak-chi. Institutda nimaga o'qiyapsiz? Kitob o'qish uchun o'qiyapsiz, shu bilim olish uchun. Lektorimizga kitob tinasan. A kitobni siz primo o'qib chin olsangiz, ya'ni agar bitta o'zi hammasini o'rganish kerak, hammasi yaxshi, skilllardan, lekin muhimi desangiz reading. Chunki biz boyitdik-ku, 90% informatsiya ingliz tilida dedik. O'sha 90% informatsiyaning hammasi yozma ko'rinishda, reading ko'rinishda, tekst ko'rinishda, kitob, blog. Undan keyin uje audio qilishadi, video qilishadi, undan olib turib qanchadir qismini. Ya'ni grammatika emas, agar shu sizni tanishingiz readingni rivojlantirmoqchi bo'lsa, bu yaxshi. Rus tilini biladiganlar bor, ha? Qaysi biri sizga ko'proq foyda beradi? Rus tilida gaplashganingiz hayotingizga ko'proq yordam beradimi yoki rus kitoblarini любойini olib turib o'qib keta olganingiz yordam beradimi? Yo'q, ko'proq. Bittasi. Biz endi O'zbekistonda bo'lganmiz shu gaplashish. Lekin siz tasavvur qiling, gaplasha olasizlar rus tilida, lekin rus tilida hech qaysi kitob o'qolmaysiz. Gaplashsangiz nechta rus bilan gaplasharsiz-da? Ha, gaplashsangiz. Ha. O'qish muhim. O'qish, ya'ni tilni birinchi shunga qaratish kerak. Agar bittasini tanlab fokus qilish kerak bo'lsa, o'rtog'ingiz noto'g'ri ish qilmayapti. Speaking, chunki hozir siz bu yerda o'zingiz bilan o'zingiz qiynalib, oilaga qarab, xatoyingiz to'g'rilab rivojlantirishingiz ham mumkin, yoki Londonga ko'chaga 2 haftaga chiqarib yuborsin. Men yurtga qandilar pastimizda o'zbek tilida. Okay, yaxshimi, siz choxonaga o'ting. Rostdan ham o'zbekdan orasida yurgan uchun o'rganmoq, o'zbek tili oson til emas. Birinchi reading tuladi. Keyin listening tuladi, keyin 3-4, endi hamma uchun har xil, lekin bir har doim reading. O'sha tilda o'qa olish. Mana arab tilini o'rganayotganlardan ham misolda. Eng ko'p nima uchun o'rganchan arab tilini? Gaplashish uchunmi? O'qish. Xitoy tili ham shunaqa. O'qish uchun. Yevrogilsan o'qisa bo'ldi. Ingliz tili ham shunaqa. Asosiy odam o'qish uchun o'rganadi va bu yaxshi. Naushniklar chiqadi 3-4 yilda. Siz gapirsangiz, sizning gapingizni unga tarjima qilib beradi. Uni gapini sizga qilib beradi. Bormi? Bo'l. Gaplashish kunlik urvingda muammo emas. Mana sizlar o'rganayotganlar, qalaysan, hello, what's your name, what do you do for living, where do you live? Bu narsalar uje muammo emas tarjima uchun Google Translate. Gapirasiz, unga eshitib beradi. Men unda xitoyliklar bilan shunaqa gaplashdim. Birimizdan chuvonmiz. So'kvormadim misol uchun, u ham meni xafa qilmadi. Lekin o'qishga kelganda bu ishni hech kim qila olmaydi. Kutishingiz kerak obязательно kimdir tarjima qilishini. Shuning uchun prioritetlarni aniqlab olish kerak. Bo'l, boshqa savolim? To'ra vaqt qoldi, ismingiz nima? Parvina. Parvina, Parvina, xo'p. Qaysi o'rindasiz hozir?
Elementary. Elementary degani bu o'sha 150 soat bosib o'tdi degani. To'ra vaqtingiz qoldi nimaga? To'radan keyin nima bo'lish kerak? Qaysingizga? O'zgumaga 5 yarimmi? 5 yarimmi? Zapas bilan olinglar 6 deylu. Xato qilishga anaqamiz bo'lmasin. Shansimiz rus tilini yaxshi bilasiz. Xo'p, 1000 desak, ayramiz necha qoldi? 850 qoldi. To'ra oy necha kun? 120. 120, ha? Bo'lib olinglar shunda. 6, 7 soat deylu. Mana shu 7 soatni mana shunaqa bo'lib chiqing o'zingizga. O'shani ulgurasiz. Yaxshi tarafi siz shu beginner emassiz. Ha, yana ham yaxshi tarafi siz rus tilini bilasiz. Bu grammatika mana soatdan hech qancha ayirmaydi. Butun ingliz tili grammatikasini 2 soat uchun to'lab bera olaman sizlarga. Men tushuntirib bera olaman, sizlar tushunasiz degan emas bu. Butun ingliz tili grammatikasini. Bu o'z ingliz emas, o'zbek tilining grammatikasi ham 2 soatda tushuntirsa bo'ladi. Rus tili ham, просто rus tili isključeniye ko'p. Ya'ni grammatika bu faqat o'sha to'g'ri yurayotganingiz to'g'ri joydan yurishingizni o'rgatadi. Lekin uning uchun yurish kerak-ku. Bitta joyda tursangiz nima kerak bor to'g'ri yurishni o'rganib. Shuning uchun o'rganish kerak grammatikani, lekin yurib turib o'rganish kerak. There is, there are, I used to, mana gapirib o'rganish kerak-da. Parvina mana shu 7 soat o'zingizga bo'lib oling. 4 soat serial ko'ring mayli, u ham kiradi praktikaga. 4 soat. Yaxshi tarafi rus tilini bilasiz, rus tilida subtitr qo'yib qo'yasiz, ingliz tilida eshitasiz. 2 soat o'qing, yarim soat o'zingiz bilan gaplashing. Nima ko'rardim? 6 soatlab ko'rardim. Kerak bo'lsa ko'rarlar, to'ra qoldi-ku. Boshqa perspektiva yo'q, nima qilish kerak? Majbur bo'lgandan keyin hammasini unuting. Uxlamang, ovqat yemang, o'rtoqlarni ham unuting, kechib o'ring hammasidan. To'ra oyga. Xo'p. Ha? Ha, kirgandan keyin o'zi, u kirgandan keyin ham kechib o'rasiz, yangi o'rtoqlar paydo bo'ladi. Nima savollar bor? Bo'ldimi? Zo'r, keyingi etapga o'tamiz. Dam olasizlarmi? O'zi men ham olishim kerak. Xo'p, mana pultim bor edi, mana oz. Qo'yma. Xo'p. Imtihondagi qo'rquvlar. Bu yil imtihon topshiradiganlar bormi? Qatga bo'lsa ham, litsey, institut. Xo'p, sizlarga qiziq bo'ladi. Qolganlarga endi keyinchalik qiziq bo'lishi mumkin. Bu IELTS imtihoni ham, universitetga kiradigan imtihonlar ham hammasi. Bu yerda endi mana hech narsa qolib ketmasligi uchun yozib olganman. O'sha narsani bitta-bitta aytib o'taman. Xo'p. Xo'p, imtihon nima o'zi? Bitta gapda ta'rif bera olasizmi? Bilim bormi yo'qmi tekshirish. Demak, imtihonda hayajonlanmaslik uchun birinchidan nima bo'lish kerak ekan? Bilim bo'lish kerak. Bilim bo'lmasa hech qanaqa texnika yordam bera olmaydi. Aytishi mumkin kimdir, mana bunaqa o'tirgan, o'zingni uverenni his qilgan, atrofdagilarni o'zingdan kichkina ta'sir, hech nima bilmaysan, bunaqa o'tiribsiz. Demak, imtihonda hayajonlanmaslikning birinchi siri bu bilish. Biz ximiyaga, biologiyaga tayinlanayotganda o'qituvchilarimiz aytishardi. Imtihon kunigacha sen o'zingni eng tupoy student sifatida tasavvur qilgan deyshardi. Eng bilmaydigan, eng orqada, eng oxirgi student deb. Bormi shunaqa o'zini eng oxirgi, eng bilimsiz student deb hozir o'ylayotganlar bormi? Gruppada yoki sentrda eng oxiri menman deganlar bormi? Yo'q. Yo'q, hammasi men o'rtachadan yaxshiman. Anna yaxshiroqman-u. Va annadan ham yaxshi ekanman. Va annadan ham yaxshiman, hammadan yaxshiman garochi. Hech kim o'zini eng past hisoblamaydi. Vaholanki negativ aslida yaxshiroq motivatsiya qiladi. Boy aytdi-ku. Yaxshi gapini gapirgandan ko'ra yomon taraf. Ha? Ha, siz o'zingizni eng pastman deb hisoblang bo'ldi. O'sha 5 va 6 oladigan bor-ku IELTS'dan. Siz o'sha. Bekordan osmondan tushmagan, nimaga siz o'zingizni shu 10% ga tiqyapsiz? Yo'q, men shu 10% bo'laman-da dedim. Nimaga qatta 90% 5 5 5 olyapti-ku.
o'sha bo'lish olsan-ku, to'g'rimi? O'shunaqa men 5.5 man, tasavvur qiling, tepaga harakat qilish kerak. DTMda ham, davlat imtihoniga topshirayotganda ham eng oxirgisiz, shunaqa tasavvur qiling. Hamma o'tib ketyapti sizdan. Siz choy ichib o'tiribsiz, ular dars qilyapti. Dushda ham dars qilyapti ular hattoki. Shunaqa tasavvur qiling. Bizning o'qituvchimiz shunaqa derdi. Men avtobusda dars ketardim-da. Shu men shunaqa gaplardan keyin ketardilar. İmtihon kelgandan keyin, imtihonga bir kun qolganda aytardilar keyin. Chaqirardilar, hammamiz ham yig'ardilar-da. Tasavvur qiling, siz endi eng aqllisiz dedi. Sizdan zo'ri yo'q. Imtihondan bir kun qolganda, imtihon kuni shunaqa o'ylash kerak. Sizdan zo'ri yo'q, biz yuborasiz hammasini. O'zi yarim kun, yarim kun darslab, yarim kun qilmagansiz. Hammang rasvos chiqyapti. Lekin shunaqa o'ylash kerak. Mana hozir o'ylayapsizlar-ku, men hammadan oldin nima, o'shanda imtihon kuni o'ylash kerak. Haqiqatda shunaqa o'ylaganmiz. Yordam bergan. IELTS imtihonini topshirganda ham shu birinchi topshirganimda 7.5 olib chiqqanman. И anaqada ham. Nistga kirayotganimda ham, DTM testlarida ham ana menga telefon qilib berishganining aloqasi yo'q. Uni ishlatmaganman baba. O'sha narsa ustozim aytgani ta'sir qilgan. Mana xuddi shuni sizlarga aytib qo'yaman. Ya'ni o'sha ustozimmi? Ular minglab o'quvchi chiqarganlar. Mana shu maslahat demak hammaga yordam bergan ekan, sizlarga ham yordam beradi. Imtihonda qajonlamasi uchun nima qilish kerak demak? Ha, imtihongacha siz o'ylashingiz kerak. Eng oxiri menman, eng to'p o'ymanman deysiz kerak. Kesib tashlaymiz bu joydan. Xo'p. Imtihon kuni yoki bir kun qolganda eng zo'ri menman deysiz kerak. Shunaqa o'ylashingiz kerak. Chunki uje foydasi yo'q deyapti. Bir kun qolganda hech narsa o'rgana olmaysiz. Dam olish kerak. Imtihondan bir kun oldin uxlash kerak. Yotib, to'yib 12 soat, 14 soat, 18 soat. Ba'zilar bor hozir ham shunaqa uxlayapti ro'zada. Xo'p. A? 7 soat. Xo'p. Endi bilim bo'lmasa xavotirga tushish qanaqa qilib yo'qotishim mumkin? Menda bilimim yo'q, lekin imtihonim bor. Qanaqa xavotir yo'qotaman desa, endi bilmadim endi. Iloji yo'qmi? Xavotirga tushishingiz kerak. Nega kirdingiz imtihonga bilimingiz bo'lmasa? Demak, nimagadir ishongansiz-da? Shu bilimni olmasligiga olib keladi. Mana shu imtihonda nimagadir ishonish, nimadir bo'ladi, omadim keladi, kimdir menga qilib beradi. O'sha kuni havo yaxshi bo'lmaydi deb hammamiz o'zimizdan ko'chirib olamiz. Mana shu narsa sizni tayyorlamaslikka olib keladi. Imtihon kuni mo'jiza bo'lmaydi. Bittikitasida mo'jiza bo'lgan bo'lishi mumkin. Siz o'sha mo'jiza bo'lganlarni eshitasiz. U sizga yetib beradi chunki. No qiluvdim, kirib ketib qoldim istga. Yoki shunday yonimdagidan ko'chirib oldim, 7 chiqdi deb aylsin. Siz chunki u yetib beryapti. O'xshamaganlar bor 95%, 98%. Ular yetmaydi, ular jam yuradi. Taqdir ekan deb qo'y. O'xshamasa taqdir. O'xshasa o'zi shu strik bo'lgan. Ikki xil ishlaydi. Xo'p. Endi ekzam kuniga maslahatlar ham bor. Bo'ldi, ekzamdan oldin bir kun demak nima qilish kerak ekan? To'yib ovqatlanish. Yo'q. Uxlash kerak. Xo'p. Men o'zim to'yib uxlaganimdan IELTS imtihoni kim biladi nechida bo'ladi? 11 da bo'ladi. Vohiy 9 dan chaqiradi. 10:30 yetib borganman men. Oxiriga hech kim qolmagan, hamma kirib ketgan. Necha uxlaganman-da? Ustozim shunaqa maslahat bergan. Uxlagan degan, to'yib-to'yib uxlagan, mana to'yib uxlaganman. 10:30 ga borganman, oxirgi bo'lib kirib, xotirjam borib o'tirganman. 9 ga borsangiz hayajonlanasiz. Ha. Yo'q, vaqtli bo'lish emas. Uxlash. Masalan, 7 da ham turishingiz mumkin, 11-12 da. Vaqtli kech borish ahamiyati yo'q. Prosta shu uxlash, uyquga to'yish. Mana shu 9-8:30 gacha to'yib uxlaganman-da. Keyingisi dars qilasizlarmi hozir? Ha? Dars qilasizmi hamma? Har xil joyda qilasizlarmi yoki bir xil joyda qilasizlarmi? Ha, men ham dars qilaman haligacha. Ya'ni o'zimgacha boshqa darsim bor, ingliz tili emas. Mana shu darslarimni men har doim bitta joyda qilaman. Bir xil joyda. Kompyuterim turadi, mishkam turadi, stul bor. Bitta yostuvcha bor oyoq qo'yishimga. Bo'ldi. И o'sha yerga boraman, dars rejim shatta yonadi. Boshqa narsa bo'lmaydi. Mana sizlar hech bo'lganmi nima dars qilyapsiz-da? Ding bo'ldi. Bitta kirib ko'ring. Bitta kirib. Voy, infeksiya qarangiz, 120 ta bo'pti. Voy, ham avariya bo'pti. Voy, mana buni qarab tushgan rasmini ketdi. Yarim soat o'tib ketdi. 1 soat. Mashinani ko'rib oling. Like. Bo'lmabdi bu video. Ketdi keyingiz.
O ders kağıtı dizisiz. Lekin telefonu izleyen izleyen. Bugün mi? Kimde bugün? Kimde bugün şu narsa konu katıldı? Çalgı tuğçu amıllı. Ben de bu miydi de? Çünkü ben bir kıl payet, bir kıl joyda ders kalemem ben. Ben ot kekirsem refleks de. Ay oğlum, yap şura. Kesip taşıyımız. Yap şura da gelip de. Ben akıllıyım. Yok diyeyim ben. Botta oturmam. Mümkün mü sen gelişti diyeyim ben. Telefonumu kotarmayayım ben. Şu hani bomdottan keyin o'tiraman, telefon yig'ishtiraman. Mana shu kompyuterim oldiga dars, faqat dars. O'shaning orqasidan mana bugun ham seni prezentatsiyalarga tayinlandim, shuning orqasidan. Mana o'xshamagan slaydlar o'sha yerda. Lekin bu asosiy ish orqada bo'lganda, backendda bo'lgan, gapirayotgan gaplarimda. Bugun shunga tayinlandim. Ertaga boshqa narsaga tayinlanaman. Bu texnikani endi men bitta joyda o'qigan edim, sinab ko'rganimdan keyin yordam berdi, sizlarga ham tavsiya qilaman. Imtihonga ham shu narsa yordam beradi. Bitta joyda dars qilish. Bir xil vaqt shart emas. O'sha xonani ajratasiz, o'sha joy ajratasiz, o'tda siz faqat dars qilasiz. Xohlab qolasiz dars qilgan paytingizda, nimadir Instagramga kirish, TikTokga kirish, Telegramga kirish, nima qilish kerak o'sha payt? Olasiz, turasiz, borasiz. Odamlarning ko'ziga o'zingizni ham aldamaydi, insob bilan o'sha boshqa xonaga kirib, telefon tutib o'tiring. Ana dars qiladigan stulingizni qilmang. Chunki atrofdagilar uchun siz dars qo'yasiz. Miyingiz uchun ham dars uchun o'tirgansiz va u eplab qo'ydi, 1.5 soat dars qo'ydi, bilmasdi. Qimadingiz tan olish kerak, turib ketish kerak. Jirlab qolsa ham shatta olaman, turib ketaman shu dars qilgan joyimdan. Mana bitta stol, shunaqa. Mana shu noutbukim yoki kompyuterim, stol o'tiraman, o'sha yerda faqat dars. Iloji bormi? Kimda iloji yo'q shuni qilishga? Men ilojim yo'q, biz uyda 12 kishi yashaymiz, yana mushugi ham bor deydiganlar bormi? Bormi shunaqa odam? Kimda iloji yo'q? Shunaqa burchak qilib qo'yishchi. Hammada bormi shunda? Deb tushunmadim nima degan. Bora. Qila olasizlar, bitta burchak qilinglar. Imtihonga yordam beradi bu aslida. Chunki siz qachon mana inson nimagadirchi mana o'rganib yurgan paytini esdan chiqarib qo'yadi-da? O'rgangan, tayinlanganlarni esdan chiqarib qo'yadi. Lekin agar u narsa bitta joyda bo'lgan bo'lsa, esda turadi. Chunki u faqat o'sha yerda dars qilgan. Men masjidga kirsam har doim menda energiya paydo bo'ladi. Anta o'tirsam bo'lmaydi. 3 metr razinsin, Chunki bu yerda men faqat gapirib o'rganganman. 4 yildan beri gapiraman faqat. Hech kim qilmaydi. Ishdan hop-hop deydi. Sizlar qilarsizlar xatam. Xo'p. Ya'ni botga keladi, menda energiya chiqadi, chunki faqat gapiraman bu yerda, u odatlanganman shu narsaga. Ismoil, tushundingiz? Boyaga dars. O'tirasiz, serial ko'radigan joyingiz faqat serial ko'rasiz o'tdi. Bu imtihonga yordam beradi. Kirdingiz? Siz doim esizda, mana shu burchagimda men har doim dars qilardim, men tayyorman deysiz. Bu ham dars sizga yordam beradi. Farqi yo'q, telefoningizni ham olib kiravering. Faqat chalg'imoqchimisiz, turib keting u yerdan. Bormi iloj? Kompyuter bor, yoki kompyuter bo'lmasa kitob bor. Bitta joy bo'lishi o'tdi, faqat dars qilinsin, boshqa narsa qilmang. Ovqat yesa bo'ladimi stolda? Xolasa bo'ladimi? Men stolda nima xohlaganimni qilaman deysizmi? O'shani o'zingizlarda odat shakllantirasizlar. Men har kunlik vazifalarni qilish osonmas. Sizga ham parvina bu narsa juda ham kerak. 7 soatda siz qila olmaysiz-da, mana 1 soat o'tirganingizdan keyin, vashshe ko'p dars qo'yardim, shu bitta kiraman deysiz-da. Bitta kiring. Lekin u joydan turib keting. O'shanda siz 7 soat output qila olasiz. Men 4 soat, 5 soatlab qolib ketaman-da hozir shu joyda. Chunki fokusda chalg'atadigan, chalg'atsam turib chalg'ayman. Xo'p. Oxirgisi har qanaqa natijaga rozi bo'lish kerak imtihondan chiqayotganda. Imtihon qancha muhim bo'lsa bilasizlarmi? Shuncha nerv bosadi. Qiz, voy, mashinani men o'ta olmasam bo'ldi, tamomman uzatib yuborishadi. Yetga kira olmasam keyin, voy, nima bo'ladi, ish topa olmayman. Hozir men 7 ola olmasam, 5.5 olsam, kulib tashlaydi ustimdan, hamma qotib tashlaydi. Mashin hayajonni hamma natijaga, har qanaqa natijaga rozi bo'ling. Bu rozi bo'lasiz degan harakatingiz kamaymaydi. Shunchaki siz eng yomon holatda tasavvur qiling. Mana institutga kira olmadingiz. Nima bo'ladi? Tasavvur qiling. Tasavvur qiling, o'sha holatga tushing. Yashab ko'ring o'sha hayotni. Alsan to'r oldingiz. Tasavvur qilib ko'ring. Bo'lishi mumkin? Rozi bo'ling o'shanga. Roziman shunga deng. O'shanda kirasiz-da, bunaqa qo'rqinchli emas, nima qilibdi? To'r olsam mana 20% olar ekan. O'sha bittasi men bo'laman-da. Tushunarli? Imtihondan qo'rqmaslik uchun nima qilish kerak ekan demang? Bitta-bitta sanaymiz.
İmtihondan bir kun uxlash kerak, uxlash esda qopti. Shuncha gap gapirildi. Yana nima? İmtihongacha, men eng oxirgi, men imtihonga bir kun qolganda va imtihon kuni, men zo'riman. Xo'p. Bilim bo'lish kerak, u bilim yaxshiroq bo'lish uchun bitta joy tayyorlash kerak o'zingiz uchun dars qiladigan. Faqat bitta joyda dars qilishingiz kerak. Kalavatda dars qilmang. Kalavat uxlash uchun. Yana? Ha? Ha, bilimsiz, har doim siz bilimsiz deb tasavvur qiling o'zingizni. Keyin bo'ldi. Har qanaqa natijaga rozi bo'ling. Har qanaqasiga. O'tolmadingiz ham, yiqildingiz ham, pas oldingiz, kira olmadingiz. Rozi bo'ling, o'zi keladi. Qarang qolasizlar. Xotirjam o'tirasiz-da. A bechada tillab yozibotdi, qiynalib ketgan biladi-da, shuncha o'xshamasa taqdiri tamom bo'ladi. Lekin siz xotirjam o'tiribsiz. Xuddi shu bitta natija, men maqsad maqsadga erishasiz. Chunki men bitta bor-da, baba. Xotir olsangiz, nabar uchun erishish qiyinlashadi. Xo'p, imtihon bo'yicha tushunarli? Xo'p. Nima savollar bor? İmtihondan yoki umuman bundan oldingisidan boya ichingizda qolib ketgan savollar bo'lgan bo'lsa, ingliz tilini samarali o'rganish bo'yicha. Misol, dekabrda topshirishim kerak trenerni. O'shanga qancha praktika qilganman men. Xo'p, elementary degan odam, beginner degan odam 150 soat qo'yib olgan bo'ladi. Elementary shunga yana qo'shadi. 2 soatcha qo'shadi. 350 bor sizda deylik. Ayiravering 1200 dan o'zingiz ayirib, xuddi shunaqa mash formulaga qarab qo'yaverasiz. Hamma o'zidan kelib chiqib qo'yaveradi-da. Şu agar siz upper bo'lsangiz, demak, aniq siz 6, shu 1000 soat qilib olgansiz. Endi sizga 7 kerak bo'lsa, xuddi shuni boshqatdan qilasiz, 1000 soat qilasiz. Nima savol bor yana? Konsentratsiyani hozir endi o'zi scarce, ana noyob narsa bo'lib qoldi konsentratsiya. Diqqat bitta joyga yig'ib o'tirish o'zi eng noyob narsa bo'lib qoldi. Shuning uchun kamdan boshlash kerak. Diqqatingizni hech 10 sekundga yig'ib ko'rganmiz? 10 sekund, 15 sekundga. Zo'r upravlanje bor. Uning uchun mana bunaqa soat kerak, strelkali. Olasiz-da, mana shu soatga qaraysiz. Strelkasiga. Va hech narsa haqida o'ylamaysiz. Strelkadan boshqa. O'ylashni boshlashingiz bilan yana qaytasiz shunga. Mana shu zo'r upravlanje. 5 sekund, 10 sekundga ham bora olmaysiz. Men qilib ko'ring. Bormi? Mana sifr ovozni beraman. Uzatib oling. Faqat strelka haqida o'ylaysiz. Chalg'aganingizdan keyin aytasiz, men uni chalg'idim deb. Bo'ladi-ku, ertalab kimdir ko'rib qolgan bo'ladilar. Yoshli sevgi, misol uchun yoshlikdagi. Yoki qanaqadir qiziqroq kinoyingizga tushib qoladi. Ha, bo'ldim. Bo'ldi. Shu 1 minut, 2 minut konsentratsiya qila olmagan odam 20 minut ham qila olmaydi. Bu. Va o'sha konsentratsiya qilmoqchi bo'lgan narsangiz o'zi qiziqli ham bo'lishi kerak sizga. Qiziq bo'lsa konsentratsiya qila olasiz. Anaqasiga zerikali. Hozir men sizga bo'ldim. Muhimligini ham mas'uliyatini ham. Ha, O'zbekistonni agroiqtisodiyoti, paxta ekinlari haqida gapirib bersam, eshitarmidingiz konsentratsiya bilan? Zo'r demayu. Qiziq bo'lish kerak-da sizga, ingliz tilida qiziq shuning uchun keldinglar-da. Xo'p, bo'ldi savolim. Rahmat, bitta revise qilamiz, bitta takrorlaymiz boshidan. Demak, hozir men shuni ochib qo'yarkanman, olib. Xo'p, bir chekadan boshlaymiz, demak. Ingliz tili nima uchun ingliz tili bitta-bitta? Qo'lni ko'tarmasdan aytaveringlar, nima uchun ingliz tili? Demak, shuncha til bor-ku. Maqsad. Xo'p, ko'p odam gaplashadi. Informatsiyani institutga kirish, bu kichkina maqsad, ha? Talab kuchli. Bilmasanglar uje why deydigan payt keldi. Siz hozir bilsangiz plusdasiz, 5-10 yildan keyin bilmasangiz minusdasiz. Shuni eslab qoling. De facto institutga kirish uchun, ish topish uchun, pul topish uchun ingliz tilini bilish majbur bo'lasiz. De facto bu minimum bo'lib qoladi. Xuddi ana ikkita qo'li bormi? Ha, davay zavodga olamiz bo'ladi, ha? Xuddi shunaqa. Chunki ruslar ham ingliz tilini o'rganyapti.
Xitoylilar ham o'rganyapti. Xitoylarning 50% ingliz tilini o'rganayotgan ekan. O'sha 2 milliardni 1 milliardi Xitoylik. Yarim o'sha 1 milliardga yaqinroq. Xo'p. Motivatsiya qanday qo'yish kerak demak? Nima beradi bizga motivatsiya? Nega? Tamom, deb botqa odasiz agar o'rganmasangiz, biling. Botqa qolib ketasiz, shu o'rgindan qolib ketasiz. U sizni ingliz tili bilmasdan, til bilmasdan qaysidir marraga erishgan 1% deb qo'ymasin. Erisha olmagan 99% bor, siz uni ko'rmayapsiz. O'qishga kira olmay, institutga kira olmay, ayol sola olmay, maqsadlarga erisha olmay, kerakli bilimlarni topa olmayotgan. Til bilmasangiz, bilim olish yo'li mashada faqat seminarlarga kelishingiz kerak, kimnidir pul berishingiz kerak, vaqt ishlashingiz kerak. Men aytayotgan hamma narsa ingliz tilida bor-da. Bor, men tarjima qilib aytaman sizlarga. Sal o'zimni tajribamni, sal o'quv markazining statistikasini qo'shib aytaman, bo'ldi. Bor narsa, men bekitmayman, bu narsa ingliz tilida bor. Olib tarjima qilib beraman sizlarga. Bilganingizda siz shuni o'zingiz topardingiz. Keyingisi. Qancha vaqt ketar ekan? Necha oy, necha yil, necha kun? 1000-1200 soat. Juda to'g'rimiz bo'lsa, 1400 soat. Undan ko'p emas. Demak, 6 oylarga o'rganish iloji bormi? Bor, unda 6 soat ajrating. 9 soat. 12 soat. Ajrating, ana. Unuting hammasini, o'rtoqlardan keching. Bahona bo'ladi, qayerga kirib ketmay yuruvdingiz. Xo'p, keyingisi, osonroq yo'li bormi o'rganish yo faqat shu textbookmi, mana shu kitobmi? Bor, nima qilish kerak? O'zingizni kuzating. Nima ish qilyapsiz shundoq ham? Hozirmi, mana asosiy vaqtingiz nimaga ketyapti? Analiz qiling. O'zingizni bilmasangiz, o'rtog'ingizdan so'rang. Men nima qilaman? Sen kunmoy TikTokda o'tirasan. O'zingizga o'zingiz tomasligingiz mumkin-da. O'yit beradi. Bo'ldi, angliski kontentga o'tkazing, bo'ldi, bor u yerda ham angliski blogerlar bor, tiqilayotib, hamma yerda bor. Xo'p, keyingisi. Xo'p, o'rganish o'zi yetar ekanmi? Nazariyani o'zi yetar ekanmi? Nima qilish kerak? Praktikani nazariyaga nisbati qanaqa? Nechiga necha? 50ga 1? 10ga 1. Bu yaxshi holatda. Ya'ni 100ga 1 bo'lishi ham mumkin. Bir marta mazga zo'r izorani tushuntirib berdim, bo'ldi, eslab qoldingiz. Vaholanki 4-chi sinfdan beri o'tasizlar. Xo'p, keyingisi. Nechta so'z o'tlasa yetadi? 3000. Dan boshlab. Minimum 3000. 3000 ta so'z bilmasangiz, siz ingliz tilini bilaman deb, mandaqa yurmay kerilib. U qanaqa so'z bo'lish kerak? U so'zlar eng ko'p ishlatiladigan 3000 ta so'z bo'lish kerak. Masalan, uchun siz sistematizatsiya so'zini bilasiz-da? Systematization. Ishon qo'pas. Lekin daraxt so'zini bilmaysiz. Ha, treesni bilmaysiz. U bo'lmabdi-da bu. Keyin bitamsan bilinglar, ingliz tilimizni butun umr o'rganamiz. Keldim, to'xtadim, o'rgan bo'ldim degan narsa siz bilanman deb bo'lmaydi. 7 yoshgacha agar ingliz tilini o'rganish boshlamagan bo'lsangiz, bu narsa bo'lmaydi. Native bo'la olmaymiz biz, hech qachon so'z boyligimiz bilan yeta olmaymiz. Boyga 30 mingta, 40 mingtaga yeta olmaymiz. Agar shu davlatga borib yashamasak, men haligacha kuniga 2-3 ta so'z, yangi so'z o'rganaman. Agar bo'ldi, men tamom eplab qo'ydim deydigan bo'lsangiz, yo'q. Hali agar kitob o'qiydigan bo'lsangiz, yangi so'zlar uchrayveradi. Xo'p, keyingisi. Osonroq o'rganimiz uchun o'zimizni tipimizni bilishimiz kerak ekan. Bizi odamlar qanaqa tipi bo'lar ekan o'rganish bo'yicha? 3 xil. Vizual, audio, kinestetik. Uni tekshirish yo'li bor. O'sha nima qilsa sizga ko'proq yoqyapti? Aynan nima holat sizga yoqyapti? Ushab ko'rsangiz mazza qilyapsizmi? Eshitganingizdanmi yoki ko'rganingizdanmi? Ko'proq to'xtat bo'lmayapti sizni. Ha, mana bo'ladi-yu, to'xtat bo'lmaydi. Bir xil ba'zi gamerlarni biz o'tiradi. Masalan, ertalab soat 9 da o'tiradi. Turganda o'sha juma bo'ladi. Dushanba kuni o'tirgan edi. Kulmadinglar, hazil edi bu. Xo'p. Ya'ni to'xtat bo'lmaydi. O'zi shunday ham qilyapti. O'shani ishlatish kerak mana shu tayyor shunda. Uni yo, sen tir o'rdingdan men kitob o'qidish kerak emas. O'zi shunday ham vaqt ishlatyapti. O'shandan foydalanish kerak. Keyingisi xato qilyapsizmi, demak bu yaxshi. Yaxshi. O'swas degani. Imtihondan qo'rqmaslik uchun hozirgina revise qildik. Kelganingizlar uchun rahmat hammalarga. 1.5 soat yo'q, 2 soat vaqtingizni ishlatdinglar. Manfaatli bo'ldi deb umid qilaman. Hammalarga kattakon rahmat. Qayerdadir nimadir yozolmagan, ulgurmagan bo'lsangiz, bu videoni montaj qilib YouTube ga qo'yamiz. O'sha yerda ham meni ko'rib olsangiz bo'ladi. Rahmat kattakon. Salomat bo'linglar.